Kom barcha ga xayrli kech. Barcha ga xayrli kech. Smart Invest Traderlar maktabining ochiq darsiga xush kelibsiz. O'zimni tanishtirsam, ismim Yusup Zulayxo Anvarman. Mutaxassisligim iqtisodchi. Moliya yo'nalishida Toshkentda va Londonda bank sohasida faoliyat ko'rsatganman. Hozirgi kunda faoliyatim moliya bozorida investorman va Smart Invest Traderlar maktabining asoschisi bo'laman. Azizlarim, barchaga Ramazon muborak bo'lsin. Barchamizni xonadonimiz quvonchga va qut barakaga to'lsin. Hammalarni Ramazon oyi bilan tabriklayman. Bugungi ochiq darsimizning mavzusi asosan treyderlikni qanday boshlash mumkin? Treyder kasbi halolmi mavzusida suhbat o'tkazamiz. Azizlarim, biz bilan birga qoling. Darsimiz yakunida Ramazon oyiga chiroyli kunlarda Smart Investdan sizga atalgan bonuslar ham bor, sovg'alar ham bor. Hop, manimcha yana ovoz qiyotda qatdandir. Mikrofonlarni o'chirib turamiz, iltimos. Xo'sh, o'zingizga ma'lum, Sovet ittifoqi davrida boy badavlat bo'lish bir salbiy tushunchaga ega bo'lgandek, kamtarlikni va to'g'rilikni belgisi hisoblangan. Odamlar boy bo'lsa, voy bu qing'ir yo'l bilan, qanaqadir yo'l bilan boyib ketibdi, deb ko'pincha o'sha Sovet ittifoqi davrida kritika qilishgan. Albatta shunga yarasha odamlarni shunaqa fikrlashiga sabablari ham bo'lgan u vaqtda. Mayli, keling endi hozirgi zamon to'g'risida gaplashaylik. Hozirgi davrga kelib, inshaalloh bu haqda biz erkin va ochiq suhbat qura olamiz. Farovon yashash va badavlat bo'lish bu ham bir san'atdir. Men o'zim shaxsan san'at deb bilaman yaxshi yashashni. Chunki biz qancha bir vaqt moliyaviy erkinlikka erishsak, shuncha atrofimizdagi yaqinlarimizga biza yordam bera olamiz, ular bizdan manfaat ko'ra oladi. Masalan, ota-onamizga yaxshi osuda hayot yaratib berishimiz mumkin. Moliyaviy erkinlik orqali, yo bo'lmasa farzandlarimizga, demak, biz porloq kelajak, farovon hayoti uchun fundament ham qurib beramiz. Kimdir yaxshi o'qishga olib kiramiz, yaxshi yo'nalish beramiz, boshqa yana kerakli bo'lgan kasblarda shug'ullantira olamiz. Xullas, mana shunaqa. Xullas, farovon hayot bu hozirgi zamonni hamohang bo'lib inson tafakkuri, ya'ni sivilizatsiya yanada rivojlanib borayotgani belgisidir. Xullas, oldingiga nisbatan hozirgi davrda yaxshi yashash bu ham bir san'atdek narsa. Xalq orasida bir chiroyli naql bor-da, sizni hozirgi moliyaviy statusingiz bu sizning o'ylash darajangiz va bilimingizning mahsulidir deydi. Ya'ni kimdir juda ham chiroyli moliyaviy erkinlikka erishgan bo'lsa, demak, uni shunga yarasha mehnatsevarligi yotibdi tegida, bilimi va hayotda orttirgan tajribasi. Moliyaviy erkinlikka erishmagan odamlarda esa aksincha. Shuning uchun u odamlarga biz maslahat berardikki, ko'proq tajriba orttirish uchun bilimga ega bo'lish kerak va mehnatdan qochish kerak emas. Traderlik kasbi esa hozirgi zamonning eng dolzarb kasblaridan biri va moliyaviy erkinlikka erishish uchun juda ham yaxshi imkoniyat beradi. Smart Invest Traderlar maktabini hozir men yo'nalishini sizlarga tushuntirib o'tmoqchiman. Bizda Smart Investda 3 ta yo'nalish bo'yicha ish olib boramiz, ya'ni kurslarimiz mavjud. Birinchi kurslarimiz Foundation kursi. Bu demak, trading sohasini 0 dan boshlab o'rgatiladi. Ya'ni trading sohasi, moliya bozori nima, birja nima, yo bo'lmasa trader kim, investor kim degan savollariga aynan foundation kursimizda javob topishingiz mumkin. Foundation kurslarimizni tashkillashtirganimizga ko'p bo'lmadi, lekin bizda shunga talab borgan sari ortib boryapti. Chunki birdaniga professional kurslarga sakrab qo'ysa qiynalib qolishi mumkin o'sha o'quvchimiz. Foundation kursi esa etapma-etap professional kurslarimizga olib chiqadi. Endi ikkinchi yo'nalish bu asosiy yo'nalish professional kurslarimizni. Ya'ni o'tda siz asosiy traderlik sohasini mana shu professional kurslarimizda kursimizda o'rganishingiz mumkin. Birjada qanaqa qilib daromad topish, katta daromadga kirish, pul yo'qotmaslik hammasini bizani ustozlardan o'rganasizlar.
Eng asosiysi, mana shu Smart Invest tomonidan bu narsa tashkillashtirilgan, ya'ni treyderlarimizga rahmat. Amaliyot vaqtida brokerdan shot ochib, treyder bilan barobar savdo qilish imkonini beradi. Ya'ni bu faqatgina hozirgi kunda O'zbekiston hududida Smart Invest'da mavjud. Misol uchun siz o'sha hamma kerakli informatsiyani o'qib bo'lganingizdan keyin treyder bilan barobariga amaliyot vaqtida siz savdo qilish imkoniga ega bo'lasiz. Bu judayam yaxshi qadam treyder bo'lish uchun. Endi uchinchi yo'nalishimizga keladigan bo'lsak, Jamshid Karimov bilan o'zimizni Smart Invest menejeri va shogirdimiz, hamma treyderlarimizni shogirdi. Bu inson bilan biz yana bir fikrga kelib, o'smirlar uchun foundation kursini yaratdik. Misol uchun ayrim millatlarda o'g'il bolani 13 yoshdan mehnatga o'rgatishadi. Hunarga, kasbga o'rgatishadi deb maktabdan uzilmagan holda. Haligi bola qancha vohli, barvaqt mehnatga yollangan bo'lsa, kasbga aqlli, mehnatsevar va ishbilarmon bo'lib chiqadi. Demak, shunaqa millatlar bor, shunaqa aqlli avlodda tarbiyalashadi. Shaxsan men ham shu g'oyani tarafdori bo'lganim uchun Foundation kurslarini 13 yoshdan 20 yoshgacha bo'lgan o'smirlarimizga tashkillashtirdik. Biz ham shu Smart Invest kompaniyasi kelajakda O'zbekiston xalqi uchun shunaqa bir aqlli avlod tayyorlashda o'z hissasini qo'shadi degan umiddaman. Chunki qancha barvaqt bolani kasb hunarga o'rgatsa, pul topishga o'rgatsa, bola yo'lidan adashmaydi. Barvaqt omadli insonlar safida bo'ladi. Kim biladi? Masalan, 13-14 kirgan farzandlarimiz Smart Invest'da o'qib ketgandan keyin, trader bo'lgandan keyin kelajakda bir kun vaqti kelib, shaxsiy yaxtasida ham olib yurishi mumkin-da sizni. Bu albatta yaxshi niyat. Xo'sh, bugungi mehmonimiz Smart Invest treyderlaridan biri, fond bozorida halol aksiyalar bilan savdo qilib, yillar mobaynida yuqori ijobiy ko'rsatkichlarga erishib kelayotgan Toshmuhammedov Behzod Murodovich. Behzod Murodovichni o'zlari finansist, treyder, moliya sohasida katta yutuqlarga erishgan xodim. Men ularni savdo qilishlarini to'g'risini aytsam, juda ham havasim keladi. Xotirjam, o'zlariga uveren bo'lib savdo qiladilar. Umuman stressga tushmaydilar. Ruhiyatlari doimo stabil. Ular Smart Invest studentlariga maslahatlardan biri: ertaga ham kun bor, bugungi qaysidir sdelka o'xshamagan bo'lsa, demak, ketidan quvish kerak emas, ertaga ham sizga atalgan rizqni olasiz, dedilar. Bu judayam yaxshi taktika, judayam zo'r strategiya deb treyder bo'lish uchun. Behzod Murodovich, marhamat, so'z sizga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hammani kirib kelgan Ro'za Ramazon bilan qalbimdan tabriklayman. Hammani uyiga, kasb-koriga baraka olib kelsin. Rahmat aytganingiz uchun. Bugun o'zi sizlarga o'tgan bir darsimizda super trend indikatorini ko'rsatgandim. Bugun shuni nima deydi? Более продвинутую версиясini ko'rsatmoqchiman, ya'ni mukammalroq, yaxshiroq, ko'proq foizda, masalan, har bitta strategiyaning o'zini yutuqli koeffitsienti bo'lsa, yutuqli deganim, misol uchun, daromad olib kelishi yoki zararga olib kirishi koeffitsienti bo'lsa, shu daromad olib kelish koeffitsienti yuqori bo'lgan indikatorlar jamlanmasidan iborat bo'lgan bitta strategiyani ko'rsatmoqchiman. Endi men asosan texnik trader bo'lganim uchun ko'proq texnikaga e'tibor beraman. Ya'ni texnik deganimizni o'zi bilamiz. Texnika bor, fundamental bor-da, to'g'rimi? O'sha texnikani bir qismi bu indikatorlar hisoblanadi. Indikatorlar yordamida savdo qilish. Indikatorlarga biz 100% ishonib savdo qilmaymiz. Indikatorlar bizga yordamchi sifatida ishlaydi. Chunki bozordagi bo'layotgan holatlarni, misol uchun, podskazka beradi-da. Oddiy tilda aytganda bizga yordam sifatida podskazka berib turadi yoki qanaqadir bir qiyin, mukammal hisob-kitoblarni, misol uchun, o'sha avtomatik tartibda amalga oshirib, bizga ekranda, grafikda ko'rsatib bera oladi. Mana bu holat bo'lyapti, qaragan, e'tibor bergin degan ma'noda ko'rsatib bera oladi. Shuning uchun
indikatorlar ham o'sha texnikani ajralmas bir qismi hisoblanadi. O'sha kurslar davomida bir nechta indikatorlar bir nechta indikatorlarni jamlanmasidan iborat strategiyalar ko'rsatiladi. Men hozir bittasini ko'rsatib bermoqchiman. Bu ham nima deydi? Deyta hozirgi bozor holatini hisobga oladigan bo'lsak, hozirgi bozor holati juda ham bir nima deydi? Nepredskazuemiy bo'ldi. Ya'ni o'zi bozor o'zi 50-50 bo'ladi, no. Общий bozor holati deydigan bo'lsak, o'tgan yilga, undan oldingi yilga nisbatan solishtiradigan bo'lsak, umuman nepredskazuemiy bo'ldi. Shuning uchun tak shu bozor holatida ham yaxshi o'zini ko'rsatadi, yaxshi ishlayapti. Endi misol uchun sizlar o'zingizlar ham hozir ko'rsataman, qanaqa qo'yiladi, juda oson, murakkab emas. Ishlash texnikasi stop loss qatga qo'yiladi, ya'ni shu zararni chegaralash nuqtasi qatga qo'yiladi i nechiga necha masalan nechta prebil соотношениеda ishlaydi, misol uchun ularni hammasini ko'rsataman, qiyin emas. I biladigan TradingView platformamiz bor, TradingView hozir mana ekranni yoqing. Tak. Bo'ldi. Ekran hamma ko'rinmayaptimi? Ha, ko'rinyapti ekran. Bo'ldi, ekran ko'rinayotgan bo'lsa, hamma biladigan, ko'pchilik biladigan platforma bor, TradingView platformasi. Bu asosan savdo uchun emas, tahlil uchun ishlatiladigan platforma, ko'pchilik treyderlar undan foydalanadi. Ya'ni mana Google'ga TradingView deb yozadigan bo'lsak, chiqib keladi. ru.tradingview.com kiramiz, o'zingizlarni obligatsiyani ro'yxatdan o'tamiz. Men hozir sizlarga bepul variantida ko'rsatib beraman. Ya'ni bu TradingView platformasining pulli variantlari ham bor, masalan, premium bor, yana boshqa anaqalari bor. Men atilab chtobi sizlarga qiyin bo'lmasin, boshda backtest qilib ko'rishingiz uchun, ya'ni qanaqa strategiyani ishlashini tekshirishingiz uchun sizlarga shu bepul variantga to'g'ri keladigan indikatorlar jamlanmasini ko'rsataman. Hozir bemalol bepul kirib, registratsiyani ro'yxatdan o'tib, shu mana TradingView kirasizlar, ro'yxatdan o'tasizlar. Ro'yxatdan o'tganlardan keyin grafik tugmasini bosasizlar. Bosganlardan keyin bizda ochiladi hozir. Tak, ochib tashlaymiz. Boshdan qo'yishni ko'rsataman sizlarga. Bu strategiya, bu indikatorlar jamlanmasidan iborat strategiya, savdo strategiyasi bu o'rta muddatga ishlaydi. Ya'ni o'rta muddatga deganim kun ichida emas, ya'ni bir hafta, bir oy yoki masalan 3-4 kun o'zini ko'zlangan selga, ko'zlangan take profit, ko'zlangan maqsadga, shu ko'zlangan daromadga chiqib olgunicha bir kundan ko'p muddat o'tishi mumkin. Bir kundan ko'p muddat o'tishi mumkin. I o'shaning uchun buni qisqa va o'rta muddatli savdo turiga kiritsa bo'ladi bu strategiyani. Kun ichida ham savdo qilsa bo'ladi, lekin uni uje nastroykalari boshqacha bo'ladi. Men sizlarga hozir ko'rsatmoqchi bo'lganim bu qisqa va o'rta muddat uchun ishlaydigan aktual nastroykalar bilan ko'rsataman. Ya'ni TradingView ga kirdik. TradingView ga kirganimizdan keyin men asosan trend bo'yotganda savdo qilganim uchun bilamiz hammamiz, trend is your friend deydi, trend sizlarning do'stingiz, trend bo'yotgan paytda savdo qilsangiz ancha yaxshi natijalar erishishingiz mumkin. Chim trend deganimiz bozorni bir tomonlama harakati, ya'ni tushunganlar qisqacha aytib o'tib ketaman. Bozordagi holatda, masalan, deylik grafikni ko'radigan bo'lsak, mana ko'rib turibmiz, mana AMD aksiyasi bu. AMD mikrochiplar ishlab chiqaradigan kompaniyalar mana trendimiz nisbatlashib ketyapti hozir pastga, mana tepaga misol uchun. Vot mana shu trend to'g'risida gapiraman. Trendimiz bir tomonga, ya'ni biza halol aksiyalarda savdo qilganimiz uchun i short selling deymiz, sotuvda ishtirok etmaganimiz uchun, masalan, short selling degani brokerdan qarzga olib turib o'zimizda mavjud bo'lmagan aksiyani sotuv deymiz. Bu shariatda nojoiz hisoblanadi, shuning uchun shu so'zni tushunamiz.
ishlayotganimizda biza tilni misol uchun shariatga joiz bo'lgan faoliyatda shariat qoidalariga javob bergan aksiya deb tanlab ishlaymiz. Xo'p, bo'lmasam indikatorni ko'rsataman. Mana TradingView kirdik, ro'yxatdan o'tdik. Misol uchun indikator degan qism bor. Undan oldin sizlar bitta aksiyani nomini, misol uchun hamma bilan aksiyani ko'ringlar. Apple ko'ramiz. Apple hamma bilsa kerak. Apple aksiyasi mana poisk beryapman. Poisk joyi mana yuqori qismida joylashgan. Chap tomon yuqori qismini bosamiz. Hozir mana AMD turibdi. Apple deb yozamiz. Oddiy Apple deb yozsanglar ham chiqib keladi. Mana ticker deyiladi. Ticker degani kompaniyani qisqartma nomi. Birjadagi, masalan, Nasdaq fond birjasida bu savdoga listingiga kiritilgan, ro'yxatga kiritilgan o'sha ro'yxatdagi qisqartma nomi Apple, mana EEPL. Hop, shuni ustiga bosamiz. Mana bizada grafik ochiladi, Apple grafiki. Undan keyin indikatorni kirgizamiz. Indikatorni kirgizib, sizlar sahrang tiqib qo'ysanglar, xohlagan instrumentlarni yozsanglar, misol uchun Apple bo'ladi, Microsoft, Nvidia, любойni yozsanglar ham o'sha chiqib kelaveradi hammasi. Xo'p, значит, indikatorlardan boshlaymiz. Bizani birinchi indikatorimiz, boya boshida aytib o'tdim, super trend indikatori yordamida ishlatamiz. Super trend indikatorini tanlaymiz. Mana yoniga man yulduzchani bosib qo'yganman, shu bosganimda osonroq topib olish uchun, chunki super trend juda ham ko'p bu yerda variantlar. Eng oddiysini tanlaymiz, bu klassik super trend indikatorini. Tak. Super trend indikatorini tanladik. Bize de mana çıkıp geldi. Endi bunu bize nastroykalarını, içindeki sazlamalarını uzaklaştırmamız gerekiyor bolada. Çünkü bu indikatör şunda turuşu da bizdeki yordam vermiydi. İndikatör koşkanımız neyken yukarı çap burçaki de mana indikatör çıkıp kaldı. Sazlama knopkasını basalımız. Nastroyki mana basalımız. Tak. Tak. Bastık. Endi Buy sell knopkası çıkmayacak. Başkasını yazıp koyarız. Bir sekund. Hop, значит, настройкасы. Endi men bunun için detaylı sizlarga hammasini tushuntirib o'tib ketmayman. Общий bitta ko'rsanglar bo'ladi. Ya'ni birinchi o'zgartmasini hammasi zapis qilinadi, anaqasi ko'rsatiladi. Shuning uchun zapisdan ko'rib o'zingizga nastroyka qo'ysanglar bo'ladi. 9 to'r qilamiz. Bu yoqlar hech qaysi o'zgartirsiz qoladi. O'zgarish bo'lmaydi umuman. Okey, bosamiz. Endi bizada yana ikkinchi indikatorimiz, bu ham trendiv indikator hisoblanadi. Ziv deb nomlanadi. Endi uni agar biladiganlar bo'lsa, nima qilsa bo'ladi? Tak, mana qo'shib oldik. A varianti va 2.2 versiyasi bor. Buni ham sozlamasini o'zgartiramiz. Shunda holatda hech qachon ishlamaydi. Sozlamasini xuddi yana boyagi birinchi ko'rinishdagi o'zgartirishni boshlaymiz. Ya'ni yuqori nuqtasini bossak, mana trend indikator chiqib qoldi bizda. Eslatib o'taman. Bitta indikatorda bezplatni trading view versiyasida 3 ta yana indikator joylashtirishimiz mumkin bo'ladi. 3 ta dona. Hozir biz 2 ta joylashtirdik va 3-uncisini ham ko'rsataman. 3-uncisi ham bor. Ya'ni hop, значит, ikkinchi indikatorimizni настройкасini qilamiz. Asosiy argumenti degan joyga o'tamiz va moving average type deydi. Moving average bilamiz, trendov indikator hisoblanadi. Moving average biz exponential variantini tanlaymiz va 52 va pastdagisiga 10 значение beramiz. Keyin mana bu ikkita qismi bu asosan mana bu indikator rangiga javob beradi, rangini ko'rsatishga javob beradi. Biz buni sal yaxshiroq qilamiz, to'g'ri ko'rinish uchun yaxshiroq qilamiz, mana yaxshiroq ko'rinadi.
bo'ldi. Pastligini ham xuddi shunaqa qilamiz, yaxshiroq qo'yamiz. Qizil rang yaxshiroq ko'rinish uchun. Och ko'k qilasizlarmi, o'zingizga qulayini qilasizlar. Endi asosan hamma nima deydi, yuqoriga o'suvchi yashil beradi, pastga tushayotganini qizil qilgan uchun yashil bilan qizil qilgan edi, qulay bo'ladi o'zingizga. Xo'p, stilda ishlamani o'zgartirmaymiz. Ichkarisida ishlamani o'zgartirmaymiz. Bo'ldi, okey bosamiz. Bizda ikkinchi indikatorimiz ham nastroykasi tayyor уже. Bosamiz va eng yana bitta asosiy indikatorlarimizdan bittasi bu QQ mod deyiladi. QQ mod, ya'ni qo'yganman. Mana anaqasi ham bor. Men bemalol zapisdan ko'rib, sekin o'zingiz ustuna qilib qo'ysangiz bo'ladi. Buni ham sozlamasini o'zgartiramiz. Bu indikator sozlamasida unaqacha nastroykasida qiyin joyi yo'q. Ya'ni nastroyka qilib turib, argument deb ishlamaga tegmaymiz. Faqat stilda o'zgartirishimiz kerak bo'lgan joy. Bizda o'sha liniyani olib tashlaymiz, kerak emas. Shunaqa sozlamasi yo'q buni. Endi bu variantga boshqa hech qanaqa sozlama yo'q hozircha. Именно men sizlarga ko'rsatayotgan o'rta muddatda ishlangan variantga hech qanaqa sozlamasi yo'q. Bir sekund. Keling, mana super trendni o'chiramizda sal qulayrog'ini qo'yamiz. Qulayrog'ida bizda buy sell degan yozuvlar chiqazib beradi. Bu ishlashli uchun oson bo'ladi. Hozir mana qo'yamiz. Buni olib tashlaymiz, kerak emas. Mana ko'rdinglar? Endi buni xuddi bir xil indikator, faqat qulayliklari bor. Qulayligi shu buy sell knopkasini yozuvini sizlarga chiqazib beradi, shuni ko'rishingiz oson bo'ladi. Xuddi shunaqa buni ham 9 qilamiz, 4 qilamiz, o'zgartiramiz. Bo'ldi, mana ko'rdinglar, o'zgardi. Endi bu yerda qanaqa holat, qanaqa ishlaymiz, qanaqa holatda biz bozorga kiramiz degan savol tug'iladi. Ya'ni 1 soatlik time frame ishlaymiz. Mana time frame yuqori qismida ticker tanlangan joyda bor. Time frame 1 soatlik time frame ishlaymiz. Endi agar xohlasangiz boshqa time frame'larga ham qo'yib, o'zingiz tekshirib backtest qilib ko'rsangiz bo'ladi. 1 soatlik time frame'ni ko'ramiz. Tak. Yaponski svetcha turadi. Tak, qaranglar. Ya'ni bizda общий bu indikator trendov indikator bo'lgani uchun trend yuqoriga o'zgarganda super trend indikatori yordamida buy signal chiqadi. Mana buy signal chiqyapti, ko'ryapsizlar. Lekin buy signal chiqqan bilan biz zelka ochmaymiz. Zelka qachon ochamiz? Qachonki bizga mana bu ikkinchi qo'shgan indikatorimiz bor. Mana trend indikator div indikatori, xullas shu indikator bizga uptrend boshlanganini ko'rsatgandan keyin, uptrend boshlangan, ya'ni yashil rangi, yashil tusga kirgandan keyin, yashil tusga kirgandan keyin biz ya'ni uptrend boshlandi deymiz o'sha haqiqatda, chunki masalan deylik shuna holatlar bo'ladi, qizilga o'tib turgan paytidan buy signali chiqqan payti bo'ladi. Qizilga o'tib turgan paytida ham buy signali chiqqan payti bo'ladi. Shuning uchun asosan yashil yashilga o'tib, ya'ni o'sha uptrend boshlanishi va 3-chi indikatorimizga e'tibor beramiz. QQ modga, QQ modimiz ko'k bo'lishi kerak, ya'ni oddiy. Bu bo'lmasa MACD'dan foydalansangiz ham bo'ladi. MACD'ga o'xshash indikator, lekin bu sal boshqacha razrabotka qilingan. Ya'ni uptrend boshlangandan keyin bizda QQ modda значениясы, ya'ni ko'rsatkichlari 0 dan yuqorida bo'lishi kerak va asosan ko'k rangda ko'rsatib beradi. Uptrend bo'lgan ko'k rangda ko'rsatib beradi. Ya'ni значит, birinchisi bizda super trend indikatori bo'yicha buy chiqish kerak, mana chiqdi buy. Ikkinchisi bo'ladi div indikatorimiz bor, bu ham trend indikator, ikkinchi indikatorimiz yashil bo'lishi kerak.
mana yashil rangga kirdi, ya'ni uptrend boshlangan, yuqoriga trend yurish boshlagan ko'rsatdi va QQ modimizda ham bizda pokupatelning pokupka bo'lgan kurs beradi. Ya'ni sotib olish ko'pligini kurs beradi. Trend yuqoriga yurish mumkin degan ko'rsatish bo'ladi. Xo'p, endi bu indikatorda bizga misol uchun buy chiqdi. Qizil hali kirmaymiz, yashilga o'tdi, kirish nuqtasi paydo bo'ldi. 1 soatli time frame'da endi delimit pozitsiyani ko'ramiz. Hozir 1 sekund. 1 ga 1.5 satnishini, 1 ga 2 satnishinida ishlaganimiz yaxshi. 1 ga 2 satnishinida ishlaganimiz yaxshi. Tavsiya beriladi. Tavsiya beriladigan take profit risk variable satnishiyasi 1 ga 1.5 1 ga 2 hisoblanadi. Endi undan yuqoriga ham yurishi mumkin-ku deyishingiz mumkin, to'g'ri. Trend agar davom etadigan bo'lsa, undan yuqoriga ham ketishi mumkin. Unda nima deymiz? Misol uchun, deylik 100 ta aksiya olgan bo'lsangiz, 70 ta aksiyangizni misol uchun 1 ga 1.5 satnishiyada yoki uzoqqa 1 ga 2 preval satnishiyada yopib turib, 1 ga 2 satnishiyada yopganingizdan keyin qolgan 30 ta aksiyangizni misol uchun trend faqat davom etib, sell chiqib, ikkinchi indikatorimiz qizil, ya'ni down trend boshlanganini ko'rsatgandan keyin pozitsiyalarni to'liq yopib chiqib ketsanglar bo'ladi. Bu holatda faqatgina bitta mana mashi trend bo'yotganda, ya'ni mana mashi indikatorimiz davomida trend bo'yotganda faqatgina bitta zelka ochiladi. Ya'ni super trend misol uchun 2 marta buy bersa ham zelka ochilmaydi. O'shaning uchun bitta zelkani boshlig'i zelkani ushlab turgan yaxshi. Buni ham qancha qismini, bezapasni qismi, ya'ni 30 ta masalan 100 ta dona aksiya misolida keltiraman, 100 ta dona aksiya olingan bo'lsa, 30 ta donasini ushlab tursangiz bo'ladi. Faqat trend o'zgarmagunicha, mana buni ko'rayotgan bo'lsangiz, qaranglar. 16 martda signal chiqyapti i trend qachon o'zgaryapti? Trend 31 martda o'zgaryapti. 16 martdan 31 martgacha bu agar to'liq ushlab turgan bo'lgan taqdiringizda sizlarda где-то 1 ga 8 satnishida ishlab beryapti. Ya'ni 2 dollar 67 sent risk qo'yotgan edinglar, 3 dollar deylik. 3 dollar risk qildinglar. 3 dollar risk qo'ysanglar, sizlarga 7 dollar profit tashib beryapti. Ya'ni necha bo'ladi shunda 1 ga 14%, ya'ni 1 ga 7 satnishida beryapti prebel. Ya'ni 3 dollar risk qo'ysanglar, 22 dollar foyda ko'rasizlar. 22 dollar ham sizlar 100% hammasini ko'rmaysizlar, sababi 1 ga 2 satnishingizda yurgandan keyin, ya'ni 1 dollar risk qilib turib 2 dollar foyda olganingizdan keyin sizlar 30% ya'ni 100 ta aksiyadan 30 ta donasini qoldirasiz. 3dan 1 qismini qoldirasizlar. Stop loss bilan obязательно stop loss bilan, chunki hozirgi bozor sharoitida umuman etib bo'lmayapti bozor qayerga ketishini. O'shaning uchun juda qiyin bo'ldi savdo qilish. Misol uchun trend ham bittada o'zgarib ketadi. O'shaning uchun majburchi har doim stop loss bilan ishlashimiz kerak bo'ladi, risk management amal qilib. Taki shunaqa e'tibor beramizki, yana mana men ko'rib turgan foizlar, ya'ni 5%dan oshish kerak emas. Risk miqdorimiz 5%dan oshish kerak emas. 5%. Biz ham misol uchun deylik 1000 dollarga sotib olgan bo'lsak, Apple aksiyasini shu 1000 dollarni 5%dan oshish kerak emas riskimizni. Tushundinglar? Bu yerda 1.98 ko'rsatdi, kichkina risk juda ham 3 dollar ekan. Tak, masalan, endi aksiyalarni ko'rish uchun Finizdan topsanglar bo'ladi. Backtest qilish uchun masalan Finiz.com saytiga kirasizlar. Oson. Tak, Finizga kiramiz. Bepul variantini ham ko'rsanglar bo'ladi. Screenerni ochib, kapitalizatsiyasi yuqori bo'lgan kompaniyalarni ko'ringlar. Masalan, 200 milliarddan yuqori bo'lgan, bu yerda mana Apple bor, LY, hamma biladi. Masalan, Adobe bor, misol uchun. Tak, hozir masalan Adobe kompaniyasini yozaylik. Tak. Qaraylik. Mana
Bundan oldingisini ko'rsataman. Bu hali mana oxirgi yangi signal chiqqan, yangi signal chiqqan takutkiga, hali bu atrabotga bo'lmagan, bunga hozir keyin to'xtalamiz. Undan oldingi signalimizga e'tibor beringlar. Mana ya'ni buy indikatori chiqdi bizda, lekin trendimiz qizil, ikkinchi indikatorimiz qizil ko'rsatyapti. Hali kirmaymiz. Yashilga o'tdi svechadan. Qaraylik, e'tibor beringlar. Mana men 1 soatlik svechamizdan, 1 soatlik svechamizdan yashilga o'tdi. Mana kattalashtirib ko'rsata qoling. Mana yashilga o'tdi. Biz bundan kirmasak-ham, buni shundan kirishimiz mumkin yoki bundan keyingisidan misol uchun. Men lutchi klassik variant, mana shu yopilgandan keyin, svecha yopilgandan keyin har doim indikator ko'rsatadi, bitta svecha kech ko'rsatadi indikator. Shuning uchun mana bundan paydo bo'lgan aslida, keyin unda uje bemalol kirsak bo'lardi. Shuni ko'rsataman sizlarga. Tak. Hop. Shu svechada kirgan taqdirimizda stop loss qatga qo'yiladi, e'tibor beringlar, stop lossimizni mana mash indikatorimizdan soyasi bor, pastki qismi bor, shu yoqqa stop loss qo'yiladi. Soyasiga. Soyasiga, mana soyasiga qo'yolmas stop lossni. Deylik, 1 ga 1.5 satnishini ishlaymiz. Qancha bo'lar edi? 1 satnishimiz 1 ga 1.5, mana 1 ga 1.5 beryapti. Nu tak, 2 3-chi kunni, 4-chi kunni boshida bozor ochilgan paytida impuls bo'lganda 1 ga 1.5 satnishim yurib bergan ekan. 1 ga 1.5 yurgandan keyin 30% ga stop lossni xohlasangiz joyida qoldiringlar, xohlasangiz bezib bitishni holatga, ya'ni ochilgan joyga stop lossni surib qo'ysangiz bo'ladi. Maksimal yurgani bu 1 ga 2 satnishini ham ishlab bergan ekan, mana qaranglar. 1 ga 2 deyilyapti, mana 1 ga 2 yurib bergan ekan shu kunning o'zida. Shu kunning o'zida 1 ga 2 yurib bergan ekan mana keyingi svechasida. Nu, mana tavsiya beradigan ham bu strategiya bo'yicha maksimum 1 ga 2. 1 ga 2 dan keyin asosiy qismini sizlar yopishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni 3dan 1 qismini, 3dan 2 qismini yopishingiz kerak bo'ladi. 1 qismini bemalol qoldirsangiz bo'ladi. Mabodo u kelib yana mana bunga o'xshab stop loss ishlaydigan bo'lsa, ochgan joyingizda yoki boshda stop loss qo'ygan joyingizda stop loss ishlaydigan bo'lsa, sizlar foydada bo'lasizlar. Hali bu foydada bo'lasizlar, chunki ikki qismini sizlar fiksatsiya qilgansizlar uje, ya'ni yopgansizlar, sotgansizlar ikki qismini. Endi hozirgi kunda mana qaranglar. 298 ga e'tibor bering. 298, ya'ni 3% ga yaqin bo'ldi stop loss, $13 take profit bo'ldi, $26 ishlab beryapti. Atak 1 ga 1.5 oladigan bo'lsak, 1 ga 1.5 oladigan bo'lsak, $20 tashdi, yurib beryapti. Endi hozirgi kunda chiqqan signal e'tibor beringlar. Mana mana svechamizda yorib o'tdi. Bundan mana pre-marketda chiqqan ekan, pre-marketda chiqqan ekan. Mayli bozor ochilgan paytda kirdik desak, bizani stop lossni hisoblaymiz hozir, qaranglar. E'tibor beringlar, mana mana shu indikatorimizdan soyasiga olib tushyapman. Turu 74. Turu 74 ta premium bo'ladi, qo'ysak bo'ladi. 5% ga yaqin bo'ldi. Mana deyarli 5% bo'ldi. 5% dan oshgan zilda u katta hisoblanadi. Shuning uchun 5% dan yuqori qilmanglar riskka. Endi hozirgi tekush paytda bu ishlab bo'lmagan signal, ya'ni 1 ga 1.5 satnish emas mana bizda. Ya'ni hozirgi paytda shu indikator bo'yicha tak, narximiz $490 ga chiqish kerak Adobe kompaniyasining aksiyasi, ha? Masalan, pakupga kirilgan joyda turibdi, deyarli o'sha joyda turibdi, bitta yuqoriga chiqib pastga tushgan ekan, deyarli o'sha joyda turibdi. $456.72 sotib olingan. $457 deylik. Stop lossimiz bizada $434.20 turibdi. Take profitimiz $490 turibdi. Yoki bo'lmasam 1 ga 2 satnish liniyasini ko'p qo'yaveramiz, farqi yo'q. Tak, 1 ga 2 satnish liniyasi qilinadigan bo'lsa $500 ga chiqish kerak ekan bu aksiyaning narxi. Shu strategiya bo'yicha kuzatib boramiz, qani qanaqa natijada ishlaydi. O'zingizlar ham bemalol boshqa finizga kirib turib, masalan, xohlagan kompaniyalarning aksiyasini yozib turib, bu yerda o'zi aslida masalan, Amerika fond bozorida bir 10 mingtaga yaqin aksiya bor, 8.5 mingta ko'rsatdi, 10 mingtaga yaqin aksiya bor. Xohlaganingizni ko'rib ko'rsangiz bo'ladi. Faqat Muslim Exchange dan tekshirish esingizdan chiqmasin. Ya'ni masalan, mana Muslim Exchange sayti bor. Oddiy misol Tesla aksiyasini tekshiramiz, Teslani bilamiz. Mana ro'yxatdan o'tasizlar. Ro'yxatdan o'tgandan keyin bir sekund. Mana ro'yxatdan o'tdinglar deylik. Ro'yxatdan o'tgandan keyin search knopkasini bosasizlar, qidiruv
bize de çıkardı hemen. Açıldı. Testleri yazarız. Test ve kampanya namını yazıyla böyle farkı yok. Ne çıkaz berada. Şimdi ben hazır bunu padrobunu içine kırıp kanakıp şarayette joyuz digin sizlige hamasını kurs oturuş ki vaktimiz yetmiyordu. Şunun için on son ve kule yolunu kurs vermek için. Lekigen bunu abizatını bu iminle muslim ekçiyeniz nişanı koymayımız. Sebabı utta komplant tip kurs diken yani şarayette doğru keledi joyuz digin kampanyalarına içi deyem nojoyuz yok ki şüpheli kampanyalar var ulanı abizatını üçünü tekşişimizde doğru geledi. Şu an için o endo adzerine teme onu misal için başkanın kadar da kurs verişim mümkün kanak tekşişimizde. Hazırca iminle sile bana maaşı başka strateji boyunca işler kurs ile uçuyorum. Mesela demo shot da basıyorum. Demo shot atış an son. İminle başlayan TradingView fuzdan pas demo shot var. Bana bas aslında kanıtlarına. Demo shot var. Hazır nol programımız. Burası balans. Bas kendine de TradingView fuzun ikini kurs dedi. Bunu da açarken. Hala yani sümelerini yazıp. Ben ki demo shot koyasıydı böyle. Ne? İşte o back test kurs ile uçuyorum. Qanaqa ishlayapti, nima qilyapti. Aksiyalarni tanlaymiz, xullas birinchi ma'lumotdan. Keyin shariatga joizligini tekshiramiz, Muslim Exchange'dan. Misol uchun Tesla aksiyasini ko'ramiz. Tesla deb yozdik, mana Tesla chiqdi. Tesla complaint chiqyapti. Biz asosan ko'radiganimiz AOFI bo'yicha ko'ramiz. Mana AOFI shariat standarti bo'yicha ko'ramiz. AOFI bo'yicha o'tyapti bu, mana AOFI bo'yicha complaint beryapti. I business ekran deymiz. Business ekran ya'ni faoliyat. Faoliyati bo'yicha shariatga to'g'ri kelyapti. Shariatga to'g'ri kelgani uchun mana biznes ekran o'tyapti. Mana hozir uchiga tarjimasini o'qing. Mana proxoid deb yozyapti. Ko'rdinglar, biznes ekran o'tyapti. Endi finansiy holati ham o'tyapti. Mana AOFI bo'yicha ko'ramiz asosan. Bizaga ani Malayziyaniki, Singapurniki yoki boshqalar kerak emas. Faqat AOFI bo'yicha ko'ramiz. AOFI bo'yicha komponent chiqib o'tdi. Biznes ekran o'tyapti. Значит, ishlasak bo'ladi, joiz. Endi shunaqa kompaniyalar borki, masalan, internet magazinlar borda, ular masalan, deylik, Amazon bitta ko'ramiz, qaraylik. Amazon joiz chiqazgan bilan, lekin u bo'lishi mumkin sal shubhali faoliyat, chunki internet magazini hamma narsa sotadi, mana qaraylik. Sotvetsu deyapti, Proxoid deyapti, lekin shubhali, shunaqa holatlarda biz uni отчетларга кириб, отчетларга кириб, компанияның отчетына кириб турып, уның хакыйкатьте каттан дәрәҗә табакканны өйрәнеп чыгышыбыз кирәк булады. Буның өчен алахыда курсларны уны хәзер вакытыбыз җитмейди. Хулас, үзеңне, ну, инде һәммәбез инсанбыз, аңлый мәҗбүрбез, фикерлибез, уйлыйбыз. Amazon nima faoliyati? Internet magazin. Internet magazinda misol uchun alkogol ham bo'lishi mumkin, boshqa narsa ham, shariatga to'g'ri kelmagan boshqa narsalar ham. Shunaqa fikrlab o'zingizlar misol uchun shubhali yo shubhasiz qilib ajratib olsanglar ham bo'ladi. Xullas, Tesla aksiyasini ko'rdik. Misol uchun Tesla'ni ham agar qo'yadigan bo'lsak, qaranglar, e'tibor beringlar. Hop, Tesla'ni ham qo'yib ko'ramiz. Qaranglar, trend qachondan beri davom etyapti. Ko'rdinglar, trend qachondan beri davom etyapti. Mana Tesla'da indikator bizaga buy bergandan keyin mana e'tibor beringlar qachon bergan yashil bo'lgan buy chiqqan post marketda pre marketda buy chiqibdi undan keyin ya'ni bozor ochilishidan oldin buy chiqqan undan keyin biz asosiy sessiyada ikkinchi indikatorimiz yashil uptrendga o'tgan uchun mana uptrend ko'rsatdi yashil bo'ldi masalan deylik mana shu yerdan kirsak ham stop loss soyasini tagiga qo'yamiz e'tibor beringlar sal pastroq qo'ysanglar ham bo'ladi chunki spike deymiz dumi bilan mana bunaqa holatlar dumi bilan stop loss ishlab ketmasligi uchun sal ozgina masalan bir ikki ATR'ga qarab turib ya'ni o'rtacha yurishiga qarab turib sal ko'proq kamroq qo'ysanglar ham bo'ladi. Ko'ryapmiz, qaranglar, kirish joyidan to'rt 48% tashkil qilyapti, 37 dollar stop. Birga bir yarim sotilishini olamiz. Уже сразу бу ертасы күн ишле берген экен. Ертасы күнге уже тек профит урган. Агар 1-2 сотилишениени көрәбез. 1-2сы шу күнне Şu günü de sen böyle de, onun ertesi günü de, yani 21 Mart'ta bazar açılgen de, açılışıdan aldın, asasi sesiyemez, pre-market bazardan aldın ki sesiyede, ilk 1-2 saatin içinde yürü bergen eken, tek profit işlegen. Şimdi, hazır ki kunda, bunu o şey, eminim şu cahayla, karayımız karayla. Hala etibar beriyle, hala bu kızıl bir özgürmegen, uptrendimiz devam etiyor. İminle trend liniye gelip, retest verip, yani dalışık etiyor, devam etiyor. Tak, karayımız, karayla. En yukarı noktası,
ili hozirgi kundagi nuqtasida misol uchun kelgan joyi уже birga 7 soatni shunday ishlagan уже. Ya'ni 267 dollar yurib bergan shu joydan. Kirish 830 dollar, 830 dollar deylik, 830 da bo'lgan. Именно 1090 dollarga chiqqanda уже 267 dollar yurib bergan. Stop lossimiz 4%, 4.48, 4.5% tashkil qilgan. Xullas shunaqa. Endi agar deylik, mana shu joyda bizda uptrend ketayotganda sell ochilib, lekin mana bu indikatorimizni qizilga o'zgarmasa, o'zgarmagan holatida ikkinchi marta zelka ochilmaydi. Faqat bitta yashilga o'zgarganda bitta zelka ochiladi. Men hamma narsani o'zining qoidasi, qonuni bor. Mana misol uchun backtest qilib, ularni ishlab, anaqasini aytaman sizlarga. Masalan, deylik, bu yerda ulgurmagan bo'lsangiz kerak emas. Bo'ldi, boshqa aksiyada ishlanglar. Uje stop lossingiz katta bo'lib ketsa, agar kirish nuqtasidan ko'rmay qolgan bo'lsangiz kerak emas. Uje boshqa aksiyani kutinglar. Har kuni kuzatib borsanglar, endi shu kirish paydo bo'lgan paytida sizlar bemalol ulgursangiz bo'ladi. Uje yurib ketgan aksiyaga katta stop loss qo'yib, risk qilib kirish shart emas, chunki bozorlik bo'lib qayta orqa qarab ketishi mumkin. Uje bu narsa pullarni yo'qotishga olib keladi. Yuqoriga. Shuning uchun risk management amal qilib, qilinadi. Yurib ketgan poyezd orqasidan yugurmaymiz. Nasib bo'lsa boshqa instrumentda ham ishlay olamiz. Xo'p. Tak, nima savollar bor? Behzod Muradovich, rahmat kattakon, juda ham zo'r strategiyalarni hozir ko'rsatib berdingiz. Qarang Behzod Muradovich, men hozir yana bir aniqlik kirgizmoqchiman. Menimcha bu narsani hammaga qiziq bo'lsa kerak. O'sha super trend strategiyasida. Uchta iltimos anaqani. Mana o'chirib qo'yamiz. Mana Galaxy'dan kirayotgan yigitimiz menimcha gapiryaptilar-da. Ovoz kelyapti, xalaqit beryapti. Mikrofonlarni o'chiringlar, videolarni o'chiringlar. Behzod Muradovich, mani savolim hammaga qiziq bo'lsa kerak. O'sha hozir strategiya ko'rsatganingizda 3 dollarimizni har bir qo'yilgan 3 dollar, demak, bizaga 22 dollar qilib qaytadi, deyapsiz. Bu juda ham yaxshi, zo'r rezultat-da. Bu degani, masalan, 300 dollar tiksa, demak, 2000 dollar qaytishi aniq. Shunaqa strategiya bo'yapti-da, to'g'rimi? Yo'q, o'zi men aytdimmi, misol uchun faqat indikatorlarga asoslanib savdo qilish kerak emas. Indikatorlar faqatgina bizga yordamchi, u ham bitta texnik analizi bir chasti bo'lgani uchun, misol uchun o'tdi, misol uchun deylik, trend boshlanganini, trend davom etishini, trend qatgacha bo'lishi mumkinligini, uni misol uchun boshqa bilimlarga tayanib biz aniqlashimiz kerak bo'ladi-da, o'zi aslida. Chunki 1 soatlik savdoga kirishganimiz bilan, lekin 1 kunlik bor, 1 haftalik bor-da, o'sha time frame-larda bizni trendni qatgat ketyapti, nima bo'yapti, qatgacha borishi mumkin, nima bo'lishi mumkin degan texnik shu savollarga javob bera olamiz-da, menda katta time frame-larga asoslanib. Bu indikator yordamida biza faqatgina nima deymiz, kak savdoga kirish instrumenti sifatida bitta shuni kichkina strategiya sifatida foydalansak bo'ladi. Lekin bu degani, misol uchun 100% shunaqa foyda olasiz degani emas. 100%lik natija hech kimda bu 80-90%, 70%dan yuqorisi o'zi yaxshi natija hisoblanadi. Hozirgi bozor holatida ham, hozirgi bozor holati deganim, misol uchun deylik, Amerikani iqtisodini ko'ramiz, S&P 500 da bilamiz hammamiz. S&P 500, ya'ni Amerikani iqtisodini eng katta yirik kompaniyalarni ko'rsatib beradi, ya'ni nima deydi? Iqtisodini ko'rsatadi. E'tibor beringlar, mana pandemiya davrida tushgan, ko'tarilgan, qanchada ko'tarildi. I trendni davom etishini qarang. Trend ko'rasizlar, qanaqa davom etgan? Necha yil davomida? Masalan, 2020 yil sentyabrdan 2021 yil sentyabr, 1 yil davomida trend faqat yuqori yurgan. Aksiyalar ham xuddi shunga o'xshab bir xil harakat qilgan. E'tibor bering, 3 oydan beri qanaqa vaziyat bo'ldi? Tepaga ketadi, pastga tushadi, tepaga chiqadi, pastga tushadi, tepaga chiqadi. Yana endi hozir sekin o'zini eski holatiga, ya'ni trendni davom ettirishga sekin tushmoqchi.
S&P 500, yani Amerika'nın da. Çünkü bu S&P 500 ki qarashimiz bu Karol hisoblanadi, ya'ni eng yuqori anaqasi hisoblanadi любой aksiyani. Endi bunga qaramanglar, kuchli aksiyalar ham bor. No, lekin bitta narsani aytaman, oqimga qarshi suzish deyiladi bu narsani. Oqimga qarshi hamma ham suza olmaydi, sababi charchab qoladi, qanchadir muddat suzishi mumkin, undan keyin уже kuchi qolmaydi-da, misol uchun. O'shaning uchun u ham baribir shunga ergashib orqaga qaytishga majbur bo'ladi. O'shaning uchun biz misol uchun hozirgi bozor holatini e'tiborga oladigan bo'lsak, bu indikatorning natijasi juda ham yaxshi. Endi bu eski bozor trend yurgan paytida, mana bunaqa uzun yil, 1 yil davomida, 2 yil davomida uzun trend agar bo'ladigan bo'lsa, unda juda ham katta natijani ko'rsatib beradi-da. O'shaning uchun faqat bitta indikatorni anaqalariga qarab qolmay, boshqa bilimlarga asoslanib, misol uchun ur yillar bor o'tdi-da, misol uchun yana boshqa fundamental ko'rsatkichlari bor kompaniyalarni, misol uchun qanaqadir o'zgarishlar bo'layotgan bo'lishi mumkin ichida, deylik, yo misol uchun nimadir yengillik chiqargan bo'lishi mumkin, qanaqadir vaqt yana kuchli bo'lib yurib berishi mumkin. O'shalarga hammasiga xullas e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Agar faqatgina deylik, mana shu strategiyani o'zini ishlatadigan bo'lsak, tavsiya qilingan risk va pribil sotnesheniga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi, amal qilishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni riskimizni mana shu deylik, mana S&P 500 qachondan uptrend boshlangan, bu indikator bo'yicha 16 martdan boshlangan ekan. 16 martda misol uchun agar kirish bo'lgan taqdirda, mana mana shudan kirish bo'lgan taqdirda, mana soyasini tagiga qo'yamiz, sal pastroq qo'yamiz, 1:1.5 sotnesheniyami bo'ldi, 1:1.5 da yoki 1:2 sotnesheniyani biz zelkamizni asosiy qismini yopishimiz kerak bo'ladi. Shunda u masalan balki bo'lishi mumkin tepaga qarab 200-300 dollar yoki bali undan ham ko'p 1000 dollar foyda berishi mumkin, lekin biz asosiy qismini yopganimiz yopib qolgan 30%, ya'ni 30 ta dona aksiyamizda shu oxirigacha trend ushlab turishimiz mumkin bo'ladi. Chem anu yo'dan ko'ra o'sha bizga yaxshi natija beradi. U misol uchun deylik, endi boshqa anaqa именно faqat mana shu strategiyani o'zi bilan ishlasangiz, bitta mana shu strategiyani o'zi bo'ladigan bo'lsa, misol uchun boshida kirdingiz, deylik 1:2 sotnesheniya, deylik 1:2 sotnesheniya yurib berdi, ishladingiz, bo'ldi, 3dan 2 qismini yopdingiz, bir qismini olib turasiz. Paka bu trendimiz sell chiqdi, mana sell chiqdi, lekin hali qizarmadi, ko'rib turibsizlar, S&P 500 o'zi ham hali trendimiz davom etyapti, degani bu yuqorida yopilyapti. Ya'ni bitta trendda bitta sellda bo'ldi. I kamini 1:1.5, 1:2 sotnesheniyada risk pribil sotnesheniyasiga amal qilinadi. Tamom. Shunga amal qilinsagina, misol uchun qanaqadir yaxshi natijaga erishsa bo'ladi. Endi masalan bu joyda kirib, masalan katta lotlar ochib, bir nimalar qilib, unaqa ishlash tavsiya bermayman. Общий risk foizi 5% oshishi kerak emas. Mana 2% qo'shdim. 5% oshishi kerak emas. Yuqorida 1:1.5 sotnesheniya bo'lishi kerak. Masalan 88 dollar risk bo'ladigan bo'lsa, tepasi уже 2 barobar, kamida 1.5, uzoqi 2 barobar bo'lishi kerak. Asosiy qismini zelkamiz asosiy qismini yopishimiz uchun. Endi bu narsa to'g'risini aytaman, oddiy indikatorlar jamlanmasi, o'zgartirib, misol uchun kulli anaqaga to'g'irlasanglar ham bo'ladi, har xil strategiya uzoq muddatliga, undan ham boshqaga to'g'irlasanglar ham bo'ladi. Endi uning uchun o'tirib hammasini tekshirib backtest ko'rish kerak. Masalan, agar daily da ishlaganinglarda, qaranglar, daily da ishlaganinglarda endi uptrend boshlandi, ko'rasizlar. Qachonni boshlangan, mana qaranglar, undan olingan uptrend 2021 yil 6-iyulda boshlangan bo'lgan. Endi hozir yuqoriga chiqib, mana qizil bizda trendimiz o'zgargani ko'rsatyapti, mana qizil davom etyapti, endi yashilga o'tdi Tesla aksiyasi. Endi bu faqat yuqoriga ketaveradi degani emas, mana eski historiyani ko'ringlar, historiya повторяется, historiyada ko'rsanglar bu aksiyani qanaqa savdo bo'lgan, shunda ko'rib bilsanglar bo'ladi, aytib turadi o'zi qanaqaligini. Mana historiyadan ko'rasizlar, yuqoriga urotdi, pastga urotdi, именно shu trend bilan urilib, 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 keyin oxiri bitta impuls bilan sakragan oxiri. Bu ham xuddi shunaqa ketyapti hozir, va o'sayapti. Bu parabolitsiya o'sayapti, lekin juda ham unaqa o'sish oqibati yaxshi emas. U sal pastlab-pastlab o'sishi kerak. Trendimiz bo'lsa, 45 gradli trend bo'ladigan bo'lsa, undan ham yaxshi, mana shunaqa bo'ladigan bo'lsa yaxshi bo'ladi. Hozir bu o'sishimizga baribir korreksiya bo'lib, qatgachandir tushadi. Mana shu trend ushlab keturadi demoqchiman, agar trend davom etsa.
Xullas shu. Tushunarli, rahmat kattakon. Bu yerda ne tolka texnik tahlil, fundamental tahlillar ham bo'ldi hozir. Juda ham yaxshi chuqur bilimlarga ega bo'lishyapti ishtirokchilarimiz. Bizot Muradovich, hozirgi bizaga yig'ilgan auditoriyamizda asosan shu treyderlik bilan ozgina shug'ullanib turishadi, kimdir demoda, kimdir real shotda va umuman shu sohaga yangi kirib kelayotgan ishtirokchilarimiz ham bor-da, noldan boshlab. Keling, siz bilan o'sha fond bozori to'g'risida suhbatlashsak-da, suhbatimizni yakunida keyin yana ishtirokchilarimiz o'zligisiga qiziqtirgan savollarni sizga berishsa. Ruxsatingiz bilan mana savollarim bor. Aynan shu noldan boshlamoqchi bo'lgan anaqa ishtirokchilarimiz uchun bu narsa juda ham qiziq. Savollarimni boshlasam. Xo'p, birinchi savol. Fond bozori qanday tashkil topgan? Fond bozori o'sha nelik bir asrdan beri ishlaydi fond bozori. Fond bozorini endi keling, men yaxshisi ichki qismlarni gapirib beraman. Masalan, nimalar savdo bo'lishini fond bozorida shunga qiziqarliroq bo'lish uchun fond bozorining tarixini hozir to'g'risini aytsam, Google ochib hamma ham ko'ra oladi bemalol. Endi fond bozorida o'zi fond bozori nima? Ko'pchilik adashtiradi. Masalan, Forex bor, pul bozori, to'g'rimi? Kripto birja bor, hozirgi kunda masalan yangi bozorlardan bittasi. I bizada yana eski klassikamizda shu fond rinok deyiladi. Ya'ni Amerika fond bozori, fond rinok degani ko'pchilik anaqa tushunadi, nima deydi? Anu plushitda katta bir xonada turib, menga olib ber deb to'polonlar bo'ladi. Shunaqa tushunadi. Unaqa narsalar hozir yo'q. U eski davrda edi. Hozir hamma narsa elektronlashib ketgan. Ya'ni hamma ISN tizimi orqali bitta joyda informatsiyalar jamlanadi, o'sha orqali ishlanadi hamma. Fond bozorida asosan nimalar savdo bo'ladi? Mana pul bozorini biladi hamma. Kripto birjani ham biladi, kriptovalyutalar savdo bo'ladi. Fond bozorida nimalar savdo bo'ladi? Fond bozorida aksiyalar, obligatsiyalar, futureslar, keyin opsionlar shular savdo bo'ladi. Endi opsionlar deganimiz bu anu IQ option bilan adashtirmanglar, bu yerda haqiqiy birja va opsionlar to'g'risida gap ketyapti. Вот bularni ichidan biza joiz bo'lgani aksiyalar ishlaymiz, futureslar ham, opsionlar ham yoki deylik obligatsiyalar ham nojoiz hisoblanadi shariatda. O'shaning uchun faqat aksiyalar ishlaymiz. Aksiyalarning ichida ham nojoizlari bor. Ulardan o'sha shariat qoidalariga to'g'ri kelgan kompaniyalar aksiyalarini tanlab, ularda savdo qilamiz. Shu. Asosan Amerikaning eng katta birjalari shu Nasdaq, New York, Arca bor. Endi New York kechib ketgan hozirgi kunda. Hozir paytda internet orqali, masalan, broker orqali, haqiqiy Amerikan broker orqali savdo qilsa bo'ladi bemalol. Bozor dunyoning istalgan chekkasidan turib, uydan bo'ladimi, boshqa odam telefon orqalimi savdo qilsa bo'ladi bemalol. Hozirgi real vaqtdagi qanaqa talab taklif bo'yapti, qaysi aksiya nima bo'yapti, qanaqa o'sdi, nima bo'ldi, hammasini ko'rsa bo'ladi. Uning uchun qanaqadir oldingi paytga o'xshab alohida anu oldingi paytda bo'lardi, Amerikani bitta liniyasi orqali savdo qilinadi, alohida liniya olinardi brokerdan, misol uchun unaqa narsalar yo'q hozir. Internet bo'lsa hozir yaxshi qulayliklar to'g'rimi? Bemalol, masalan, xohlagan odam bilim bo'lsa, bemalol ishlasa bo'ladi, kirib, shu olib, sotib, misol uchun aksiyalarni ko'rib, sotib olib, keyin bemalol sotsa bo'ladi. Bunga hech qanaqa ograничения yo'q. Naborot hozirgi paytda qulay bo'lgan hammaga. Endi broker masalasida kelsak, agar misol uchun Forex brokerlarida ham aksiyalar savdo bo'ladi, lekin ularni 100% bozorga olib chiqadi yoki haqiqatda sizning nomingizda depozitariya turadi deb ayta olmayman. Haqiqiy amerikancha brokerlar bor. Masalan, eng yaxshisi hozirgi bizani paytdagi bizani kontingentga, o'sha bizani anaqaga tushadigan ham interaktiv brokers bor. TD Ameritrade bor edi. TD Ameritrade O'zbekistonga hozir
ro'yxatdan o'tish o'chirib qo'ygan. Faqatgina hozir Interactive Brokers bor. Interactive Brokersni bemalol kirib savdo qilsangiz bo'ladi. Masalan, komissiyalari ham juda ham minimal. Yevropani masalan brokerlardan ko'ra Amerikan brokerlarining komissiyasi juda ham kam. Juda ham kichkina. Misol uchun Interactive Brokers ikki xil tarifi bor. Bitta tarifi 35 sent oladi, bitta tarifi fiksirini tarif 1 dollar 2 sent oladi. Da, endi hamma o'ziga qulayini qiladi, uning ichida nuanslari ham bor, shularni ko'rib chiqib. Hozirgi paytdagi eng yaxshi broker dunyo bo'yicha ham shu Interactive Brokers bo'ldi. O'zbekistonda ham, SNGda ham. Shu O'zbekiston fuqarolari uchun, endi Rossiya fuqarolari uchun hozirgi paytda do'st yopib qo'ygan, ro'yxatda o'tish ham yo'q. Faqat O'zbekiston fuqarolari uchun Interactive Brokers tavsiya beraman. Demo shotlari ham bor, kirib bemalol ishlab ko'rsangiz bo'ladi. To'g'ri, lekin broker, сложный broker, ani platformasi sal qiyinroq. Lekin masalan, TradingView'da deylik, tahlil qilib, u yerda faqatgina buy sell knopkasini bosib, savdo qilsangiz bo'ladi. Yaxshi. Tahlil qilishga Interactive Brokers bo'lmaydi xullas. Sal сложныйroq broker hisoblanadi. Soddaroq, mana qanaqadir instrumentlar qiyinroq. Hamma imkoniyatlar yo'q tahlil qilish uchun. Masalan, bu yerda trend bor, boshqa narsa, mana oddiy TradingView'da qancha narsa bor, masalan, TradingView trend liniyalari, masalan, hamma narsalar bor, masalan, Google trendani ko'rish, masalan, mana 45 gradus, necha gradusda ketayotganini trendni ko'rish uchun, mana 58 gradusda ketayotgan ekan, masalan, da, vot shuni unaqa imkoniyatlar yo'q demoqchiman-da, bu yerda. Mana misol uchun ishlashim uchun именно mash training view'dan foydalanaman, Tidamir trade'dan foydalanaman, Syncourse'ning platformasidan. Savdo faqat interaktiv brokersda. Bo'l. Yaxshi, yaxshi, tushunarli. Bizzat Muradovich, mash moliya bozorida asosiy ishtirokchilar kim? Kimlar ishtirok etadi? Shu to'g'risida ham o'zingiz fikringiz. Fond rinkda deylik korporativ ishtirokchilar bor, katta yoki munitsipal ishtirokchilar bor, katta institutsional ishtirokchilar bor. Ya'ni oddiy tilda aytganda fondlar bor, oddiy nima deydi, jismoniy yuridik shaxslar bor, retail deymiz, retail ishtirokchilar. Masalan, bizaga o'xshagan fizlitsolar deymiz, oddiy shaxslar ishtirok etishi mumkin yoki davlat ishtirok etishi mumkin fond bozorida yoki katta-katta pensionli fondlar bor, hedge fondlar borda yoki boshqa-boshqa fondlar tomonidan bemalol o'sha kirib savdo qilish imkoniyatlari bor fond bozorida. Bozorda o'zi aslida qaraydigan bo'lsak, tushunchalar bo'ladi, ana kit degan tushuncha bo'ladi, kit degan ya'ni o'sha katta ishtirokchilar, ya'ni puli qancha ko'p bo'lsa, endi men ana 1 million, 2 million, 10 million to'g'risida gapirmayman, u milliard to'g'risida gapiraman. Da fondlarning puli juda ham katta. O'shalik bozorida ularni kit deymiz, ular asosan именно da ular misol uchun nima deydi, bozorni asosiy yurg'izuvchilari shular. Biz shuni o'rganishimiz kerakki, shu ishtirokchilar bilan birga harakat qilish o'rganishimiz kerak. Ularga qarshi emas. Masalan, narx tushyaptimi, ularga qarshi emas, ular bilan birga harakat qilish o'rganishimiz kerak. Shundagina yaxshi daromad topa olamiz fond bozorida. Shu. Aha. Demak, shu kitlardan tashqari, hali aytganingizdek, katta investitsion kompaniyalardan tashqari yana bizga o'xshagan oddiy aholi, ya'ni individual shaxslar ham shu sohada shug'ullanishi mumkin, to'g'rimi? Bemalol shug'ullanishi mumkin. Yana bitta savolim bor. Moliyaviy instrumentlar deb ko'p eshitamiz, o'zi shu birja sohasida juda ham katta jargon, juda ham ko'p, eng ko'p jargon shu yerda bo'lsa kerak, eng ko'p terminologiya shu yerda bo'lsa kerak-da. O'sha moliyaviy instrumentlarga nimalar kiradi? Shu to'g'risida ham bitta to'xtalib o'tsangiz. Moliyaviy instrument deganimizda misol uchun именно misol uchun fond rinkiga keladigan bo'lsak, fond rinkidagi ichidagi instrumentlarni ko'radigan bo'lsak, misol uchun bu yerda jargonda aytish mumkin, misol uchun
aksiyalar, obligatsiyalar, undan tashqari masalan trend deymiz yoki buy sell da, masalan uchun yoki ana bichi anaqa trend deymiz yoki medvezhi deymiz, ana ayiqlar, buqalarga o'xshatishadi, masalan uchun Wall Street'da ham anaqa ham nima deydi. Ну, ну как xullas o'sha jargonda aytilganda shunaqa terminologiyalar bor, lekin ularning hammasini aytib o'tamiz. O'zi asosan men o'zim ham kurs topganimda именно shu masalan именно shu terminologiyada gapiradigan bo'lsam nima nimaligini tushuntirib hammasini aniq o'tib ketaman. Endi ko'pchilik misol uchun shu jargonda deymiz, shu masalan fondo rinok shu moliya bozorini o'zini jargonida gaplashadi. Bu jargonlarni o'rganish osonmi? O'ziga o'zlashtirish osonmi? Qiynalmaydimi yangi kirgan treyderlik sohasiga yangi kirib kelgan bizani o'quvchilarimiz? Endi u narsa qiyin emas o'zi, aslida mundoq o'zi bilan ko'rgandan keyin bu nimaligini bilgandan keyin misol uchunda uni o'sha sekin sekin miyasiga quyilib yod bo'lib ketadi, o'sha har kuni qaytarib o'rgandan keyin misol uchun yoki qanaqadir novostilarni o'qiganda, именно trading bo'yicha novostilarni o'qiganda yoki qanaqadir saytlarga kirib ko'rganda, o'sha hadeb ko'rib o'rgandan keyin o'sha o'rganib ketadi demoqchiman, ammo qiyinchilik joyi yo'q buni. Demak, bu sohaga sekin adaptatsiya qilib moslashuv boshlanar ekanda. Hamma narsa endi baribir misol uchun tajribaga bog'liq. Tajriba qancha oshgan sari shunchalik bilimi ham ko'payib boraveradi. Chunki misol uchun kurs o'qigandan keyin bo'ldi, man zo'r treyder bo'lib ketdim deb anaqa unaqa tushunchadan umuman yiroqman misol uchun, chunki hamma narsaga baribir tajriba kerak bo'ladi, vaqt kerak bo'ladi. To'g'ri. Misol uchun deylik, haqiqiy bozorda savdo qilgandan keyin misol uchun endi kelajakda nima bo'lishini hech kim bilmaydi-da. Misol uchun o'sha bo'layotgan voqealardan kelib chiqib tajribasi ortaveradi demoqchiman. Misol uchun deylik, oddiy narsa, hammada bo'ladi narsa, elfariyaga kirib ketib beriladi misol uchun-da. Hozir masalan deylik, 2000 dollar bilan kiraman deydi, o'sha yerga bir 10 ming qilib chiqib ketaman bir oyda deydi. Unaqa narsalar hammada boshdan o'tadi bo'ladigan narsa, lekin ozgina o'tirgandan keyin bundoq qarasa chuchvarani xom sanaganini biladi, ko'radi. intizom juda ham kerakligini sekin. Hozir mana bu joyda shunaqa ishlayman deydi, bir ikki marta foyda qildim dedik-ku, davar risk ko'taring deydi, risk balaroq qanday deydi, yaxshi foyda ketaman deydi. Bilmaydiki, что bozor misol uchun har doim stabilniy bo'lmaydi. Misol uchun bu bekorgi risk managementga amal qilib hamma misol uchun hamma gapirmaydi, bekorgi risk management deyilmaydi. Sababi o'sha bozor nestabil holatida risk management sizni portfelingizni, depozitingizni qutqarib qoladi. O'sha именно risk managementga amal qilmay bo'ldi 2x qilaman deydi, именно shu joyda masalan pan deydi yoki qanaqadir stop loss ishlashi mumkin yoki zarar ko'rishi mumkinda, o'sha strategiya buziladi. Ha, endi bu narsaga misol uchun oy qilma deganingiz bilan misol uchun baribir odam insonda baribir qiziquvchan, qilib ko'rgisi keladi, bo'lar ekan deydi. O'shaning uchun baribir tajriba kerak, hammasiga tajriba kerak. Vaqtlar davomida o'zi tajribasi oshib, sekin-sekin o'zi xatolarni ustida ishlab, o'sha sekin o'sha yetuk, ya'ni professional darajada bo'ladi. Aha, demak, hali men suzishga o'xshataman-da, suzishni o'rganayotganda bitta cho'kib olib, keyin qalqib chiqadigan holat shu yerda ham to'g'ri kelar ekan-da. Treyderlarda ham. Ha, Behzod Murodovich, mana aksiyalar deyishadi, obligatsiyalar deyishadi. Shu aksiya bilan obligatsiyani qanaqa farqi bor? Shu farqini tushuntirib bersangiz bizaga. Obligatsiyalar ikkalasi ham nima deymiz, shu fondo rinok finans instrumenti hisoblanadi. Obligatsiyalar ular masalan hamma eshitgan bo'lsa kerak, davlat obligatsiyalari deymiz. Bizda endi korporativ obligatsiyalar yo'q. Korporativ obligatsiyalar ular kompaniyalar tomonidan chiqariladi.
De, Amerika'da bor lekin davlat va korporativ obligatsiyalar bo'ladi. Korporativ obligatsiyalar bu ma'lum bir masalan Apple yoki o'sha Microsoft qaysidir kompaniyalar tomonidan ma'lum bir muddatga 1 yil, 2 yil, 3 yilga pul mablag'ini jalb qilib evaziga kelishilgan foizni, masalan kelishilgan 3%, 4% yiliga pul to'lab berish sharti bilan pul mablag'larini jalb qilib qimmatli qog'oz sotish hisoblanadi. Shu obligatsiyalar deyiladi. Demek Endi oddiy misol misolda aytganda, aha. O'zbekiston sharoitida aytganda, misol uchun anaqa deydi-yu, man bankka pul qo'yaysiz, Aha. masalan 1 yil tursa 20% olasiz, 1,5 yil tursa 15, masalan 25% olasiz, mana shunga o'xshagan instrument bu ham. Unda to'g'ri, sizni pulingiz 100% qaytariladi, sizni hech qanaqa riskingiz yo'q u yerda, и sizga o'sha va'da berilgan foizdan to'lab beriladi. Va'da berilgan foizdan shu именно shu anaqa necha foiz yozilgan bo'lsa, shu sotib olganingizda shu foizdan sizga to'lab beriladi. Lekin bu narsa shariatda nojoiz hisoblanadi, mumkin emas obligatsiyalarda ishlash. Aksiyalar esa u to'g'ri risk bor, risk bor. Obligatsiyalarda risk yo'q degan bo'lsa, aksiyalarda ishlashimizda risk bor. Endi agar un qaysi tomondan ishlashingizga qarab turib, misol uchun uzoq muddatda ishlangan bo'lsangiz ham baribir risk bor, qisqa muddatda ishlangan bo'lsangiz ham, kun ichida ishlangan bo'lsangiz ham o'ziga yarasha nisbatan riski bor hammasini. Agar masalan kompaniyani korporativ obligatsiya bo'ladigan bo'lsa i o'sha kompaniyani aksiyalari bo'ladigan bo'lsa, misol uchun deylik korxona yopilib tugatilishi birinchi bo'lib obligatsiyalarga расчет qilinadi, masalan bankrot bo'ldi desak obligatsiyalarga расчет qilinadi. Endi bu bezopasный instrument hisoblanadi, o'shaning uchun hech qanaqa riski yo'q, buni risk qilmaysiz, как pul qo'yib qo'yasiz, foydangizni olib yotaverasiz degan narsa. Aksiyalarda unaqa emas, aksiyalarda unaqa emas. Misol uchun aksiyani o'sib ketishi bor, tushib ketishi bor, narxini tushib ketishi bor, o'sib ketishi bor, yoki kompaniya bankrot bo'lib ketishi bor, unaqa bo'lgan. Misol uchun bir xil pengistaklarda ko'p bo'ladi, bo'lishi mumkin, har xil narsalar bo'lishi mumkin. Bu yerda risk unga nisbatan ko'proq aksiyalarda. Demak, aksiya bilan obligatsiyani farqi aynan shunday ekanda, riskda ekan ko'proq. Shunaqa riskida, keyin misol uchun joiz nojoizligida, misol uchun obligatsiyada hech qanaqa sizga bilim nima kerak emas, yaxshi kompaniya, katta kompaniya obligatsiya chiqazotib bo'lib sotib olib qo'yasiz, tamom. Bir yildan keyin foizingizni olasiz, bir yildan keyin pulingizni qaytarib beradi, hech qanaqa sizni riskingiz yo'q, siz hech qanaqa anaqada ishtirok etmaysiz. Misol uchun deylik o'sha kompaniyani rivojlanishida qanaqadir o'zingizni ovozingizni bermaysiz demoqchiman-da. Man aksiya 5% yuqori bo'ladigan bo'lsa, qanaqadir yig'ilishlarda ishtirok etsangiz bo'ladi-yu, shunaqa o'zingizni hissingizni qo'shsangiz bo'ladi, fikringizni bildirsangiz bo'ladi, misol uchun rivojlantirish uchun. Mana hozir даже yosh bolalar ham shunaqa bir orzu qilib yurishibdi. O'shanga endi bizda hozir ko'proq bu yerda asosan kattalar ishtirok etishmoqda. Investor bilan treyderni farqi nimada? Men investor bo'laman deganlar ham ko'pda orzu qilganlar. Shu investor kim va treyder kim? Shuni bir qisqacha chiroyli qilib tushuntirib bersangiz. Investor, trader o'zi deylik, misol uchun investor deganimizda bu qanaqadir bir biznesga uzoq muddat davomida pul tikadigan, o'sha pul joylashtiradigan inson deymiz. Trader ham investor bo'lishi mumkin, agar uzoq muddat savdo qiladigan bo'lsa, xoch не хочешь o'tadi investorligi baribir. Lekin investor u masalan 1 oy ichida, 2 oy ichida, 3 oy ichida, yo 1 kun ichida, 1 hafta ichida qanaqadir daromad olishni ko'zlamaydi. U uzoq muddat davomida shu kompaniyadan, uzoq 1 yildan yuqori muddat davomida shu biznesiga ishongani uchun, shu biznes kelajagi borligi, kelajakda undan ham yaxshi yuqori katta kompaniyaga aylanishiga ishongani uchun biznesga pul tikadi. Trader misol uchun bo'lishi mumkin, to'g'ri, uzoq muddatda savdo qilsa u ham sana sabab investorga aylanadi,
Lekin trader уже направлениясы бойынша, мәсәлән, day trading'dan başlaşı mümkün, scalper bo'lishi mümkün de. Kunun içinde savdo bugün kirdi, bugün çıkıp gitti mesela 10 dolardan sotib oldi, 15 dolardan sotib çıkıp gitti. Yoki Ha. deylik, bunda qaradi, texnikaga qaradi, mesela ekranda ko'rinib turibdi, mana Enphase Energy aksiyasi mesela deylik, mana shu hozir trend davom etyapti bu aksiyada. En yukarı noktası 227 dolara, 227 dolar geçen çıkışı mümkün eken de 205 doları satı aldı. 278 dolar geçe çıkışı mümkün eken de. Müddette 70 dolar fayda kalamandı. Şimdi bu yaklaşan misal için 2 ayda çıkışı mümkün, 3 ayda çıkışı mümkün. Bu bu 52 gün, 2-3 aydan iki gün. Bu iminle bunu çeyreğe 280 dolar digenemez. Bunu çeyreğe çeksiz. O 10 bin geçe barışı mümkün. Tesla'ya karşı 1000 geçe barışı mümkün de. Bunu bu mıydı? Bu biznesi gibi olmak. Trader xullas qisqa qanaqadir muddat davomida shu foyda olish ko'zli. Shu. Lekin trader investor bo'lishi mumkin. Trader Trader investor bo'lishi mumkin. trader bo'la olmaydi. Shunda deng. Traderlar ham bir katta san'at ekan o'zi. Ne, Bilasizmi, men unaqa hech kimni qo'rqitmoqchi emasman, bu ishtirokchilarimizni ham hech kimni qo'rqitmoqchi emasman. Unaqa hali fazoga uchiradigan raketani bir ilmiy ish emas. O'rganib bilasizmi, bu jiddiy soha, jiddiy soha. O'rganmasa, lekin oson ekan. Ko'p pul keladigan, juda ham bir qiziqarli, o'ziga yarasha zavqli soha ekan. Shunaqa. Bezat Muradovich, mana shu fond, mana ko'pchiligi qiziq bizaga Smart Investga telefon qilishadi-da. Mandan, yo bo'lmasa Jamshid Karimovdan so'rashadi. Shu bitirganimdan keyin средний qanchaga расчет qilsam bo'ladi? O'rtacha qancha daromad ko'raman? İşimmi keyin bir xilla juda ham ezilib, qiynalib, davlat ishida ishlaydi yo bir qanaqadir qiyin, kam daromadli sohalarda ishlashadi, shuni o'rgangisi keladi trading sohasini bizadan. Nechi pul daromadga rashyot qilishligisi mumkin? Nima deb o'ylaysiz? O'rtachasi, boshlamasiga. Avvalambor birinchi o'rinda yangi sohaga kirib kelganligi misol uchun aytaman. Birinchi o'rinda pul yo'qotmaslikni o'rganish kerak. Aha. Keyin o'zi sanasa bo'yi daromadga kirishni boshlaysiz. Endi o'rtacha hisoblaganingizda misol uchun oyiga 5% qilsangiz, agar yiliga hisoblaydigan bo'lsak, 30% dan yuqori natija qilinadigan bo'lsangiz, bu yaxshi natija hisoblanadi. Aha. Yaxshi natija hisoblanadi. Sababi misol uchun katta katta fondlarni, investitsion fondlarni misol uchun natijalarini ko'rsangiz bo'ladi. To'g'ri, yiliga 100%, 200% ham qilsangiz bo'ladi. Lekin bu yerda mana holat bo'lishi mumkin-da, bozor yurayotgan holatda siz qila olasiz unaqa. Lekin bozor yurmayotgan holatda siz hoch ne hoch unaqa daromad ko'rsata olmaysiz. Sababi na sababi общий bozor kayfiyati yomon, pastga ketyapti. Endi to'g'ri, masalan, diversifikatsiya qilsangiz bo'ladi, qaysidir soha o'tdi, rotatsiya bo'ladi, masalan, deylik, energetika sohasi, masalan, deylik, energetika sohasi o'sayotgan bo'lsa, mana qaranglar, hozir ekranda ko'ramiz. Tak, mana qaraymiz, qaranglar. 1 yildan beri energetika sohasi o'sayapti. Ko'rasizlar? Rotatsiya bo'ladi, masalan, endi buni oyma-oy ko'radigan bo'lsak, qaysidir soha kuchayadi, qaysidir soha kuchsizlanadi. Texnologiya sohasi mana hozir tak. O mana mana shunaqa holatlar rotatsiya bo'ladi. Shuning uchun nima deydi? Ishlashingizga ham prinsip bog'liq bu narsa. Qancha daromad olishingiz, qanaqa stilda, qanaqa strategiya bilan ishlashingizga ham bog'liq. Nu, asosan o'rtacha oyiga 5% topsangiz yomon natija emas, bu yaxshi natija. 5% o'zingiz qo'ygan puldan, nechi pul bo'lishiga qaramasdan. Qadr misol uchun kam ko'rinishi mumkin, bu narsa 5% deyish mumkin, lekin bu nisbiy narsa. Qancha summa katta bo'lsa shuncha yaxshi. Shunda o'rtacha hisoblab chiqsangiz, masalan, 2-3 yilda yo 3 yil, 4 yilda misol uchun shu bitta biznes направлениесі sifatida qarasangiz ham shu pulingizni освоениясі bo'ladi. Lekin 5% как минимум, lekin 30-40% o'rtacha nom bor. Demak 100%gacha ham ko'tarsa bo'ladi, to'g'rimi? Shunaqa demoqchisiz-da. Oyiga endi Yo, oyiga emas, hali yiliga ol. Ha, Ettasi yiliga, yiliga bo'ladi. Yurib turadigan bo'lsa shunaqa ham Bo'ladi. bo'ladi. Endi misol uchun o'tdi qaysi ichida misol uchun qanaqa instrument bilan ishlashingizga bog'liq.
vaziyatga bog'liq, bozor o'sha kayfiyatiga bog'liq, misol uchun deylik. Masalan, oddiy masalan 2020 yilda Amerikadagi eng treyderlar o'rtasida anaqa bo'lganda 400% ishlagan treyderlar bor, misol uchun qattiq ishlagan. Mana mana shu rostda, mana mana shu trendda ushlagan. İkkita shu trendda ushlaganda bu qancha o'sgan misol uchun? Bundoq hisoblayinamizki, mana mana shu gap up bo'lgandan keyin o'sgan foizini qarang. 152% o'sibdi. Qancha muddat ichida? 65 kunda 156% 150% o'sibdi. Endi tasavvur qiling, 1000 dollarga olib qo'ygan bo'lsangiz, 2 oyda sizning pulingiz 2,5 ming, 1,5 ming dollar yana pul kelib turibdi degani-da bu. Hech narsa emas. Misol uchun endi bo'lishi mumkin vaziyat undan ham kamroq o'sishi mumkin, misol uchun boshqa aksiyalarga qarashimiz mumkin. Hozir mana ko'rib faqat qulayapti bu aksiya. Qulayapti, faqat qulayapti. Masalan, boshqa aksiyalarga qarashimiz mumkin. Masalan, Tesla ga qaraydi, mana oddiy misol. Bu ham iminni shu periodda juda ham katta rivok olgan, tezlashib ketgan o'sish mana hozir bu o'sish mana deylik, mana mana shundan o'sish boshlangan bo'lganda, bunda ham xuddi shunaqa 68%. Qaysi aytmoqchi bo'lganim, qanaqa daromad olishingiz, qanaqa ishlashingiz sizning strategiyangizga, qaysi instrumentda ishlashingizga bog'liq. Qaysi aktivda ishlashingiz bog'liq. Qancha potensial katta bo'lgan aktivda ishlasangiz, shuncha yaxshi daromad olishingiz mumkin. Endi bu ham yana bitta tomoni bor. Misol uchun siz qilayotgan riskga nisbatan ham bo'lishi mumkin. Misol uchun 1 so'm risk qilib turib 10 so'm topasiz. 2 sim risk qilib turib 5 sim topasiz. Summada misol uchun deylik 5 sim topayotganingiz summasi kattaroq bo'lishi mumkin. Uniki 10 sim topayotganingiz kamroq bo'lishi mumkin. Endi nisbiy narsa-da bu. Lekin riski buniki kamroq edi. Riski nisbatan bu ko'proq topdi, bu kamroq topdi misol uchun. Bu o'rtacha yiliga o'shaning uchun o'rtacha oyiga 5% qilsangiz 30%dan yuqori natija, yaxshi natija bir yilda. Aha. S&P 500 o'zi misol uchun o'xshi 10%dan yuqori yuradi bir yilda 20%gacha. Nasdaq indeksimizda deyapti 20%dan 30%gacha yurishi mumkin. Bu ham har xilda. Shundan yuqori ishlasangiz yaxshi natija hisoblanadi. Значит 30%dan yuqori ishlashingiz kerak bo'ladi. Chunki ko'pchilik fondi, katta-katta fondlar iminni o'zini orientiri qilib, godovoy orientiri qilib S&P 500 bilan Nasdaq indeksini bir yillik o'sishidan yuqori ishlashga harakat qilishadi. To'g'ri, to'g'ri. Shuncha mana chunki asosan aytaman, shu yillik 30%dan yuqori natija yaxshi hisoblanadi. Stabil natija demoqchiman. Stabil natija. O'rtachasida endi bu. Bezot Murodovich, shunaqa bemalol ishlasangiz bo'ladi bir yilda. Masalan, deylik 3 oy, 4 oy, 5 oy bozor yomon holatda siz zararda bo'lishingiz mumkin. Qancha 2-3% zararda bo'lishingiz mumkin. Lekin bu bozorda trend boshlangan paytida yaxshi instrumentlarni ko'zlab, poylab turgan bo'lsangiz, o'shani sotib olish bilan siz qolgan masalan 3 oy, 4 oy qolganini siz bemalol 100% yoki 50% profit topishingiz mumkin depozitga nisbatan. Shunaqa bo'lishi mumkin-da, chunki bozor har doim bir xil yurmaydi. Bir pastga yurgandan keyin tepaga yuradi. Hamma daromad olib, katta fondlar ham daromad olgisi keladi, yilda yaxshi yopgisi keladi, investorlarga rezultat ko'rsatgisi keladi. Shuning uchun maqsadimiz aksiyaga pul tikiladi. O'sha aksiya. Yaxshi. Bezot Murodovich, siz ko'rsatib o'tdingiz yuqorida o'sha aksiyalar to'g'risida halolligini, именно shu korxonalarni qanchalik faoliyatiga qarab turib bu narsani aniqlash mumkinligini Muslim Exchange'dan, Avofi'dan ko'rsatdingiz. Umumiy olganda trading sohasi, demak, agar fond bozorida ishlasa, demak, bizani musulmon diniy qadriyatlarimizga to'g'ri keladigan soha, to'g'rimi? Chunki ko'pchilikda shubha yuradi-da. Shubha, что voy trading qanaqa halol emas, unaqa ish qilmanglar deb qanaqadir ichida xavfga tushib qolishadi. O'shanga yana bir shunga bir yoritish bersak-da, halolligi to'g'risida faqatgina shu o'zini yo'nalishi bor. Именно fond bozorida aksiyalar bilan ishlashda shuni tekshirib, filtrdan o'tkazsa halolligini yana bir ishtirokchilarimizga tushuntirsak deyotdim. Endi mana
misol uchun rahmatli shayx hazratlarini ham yani O'zbekistonda yashaydi hamma telegramdan qidirib savol javoblarni qidirsa bo'ladi. Aksiyalarda savdo qilish joiz deganlar, mumkin deganlar, dividendini olish ham mumkin deganlar даже. Lekin agar o'sha korxona shariatga, shariat qoidalariga amal qiladigan bo'lsa, to'g'ri keladigan bo'lsa deyilgan. Endi bu yerda misol uchun deylik kompaniyalar bor. Misol uchun hozir men ko'rsatayin sizlarga. Shunaqa kompaniyalar bor, faoliyatlar bor, to'g'rirog'i. Shariat qoidalariga umuman to'g'ri kelmaydigan misol uchun-da. Oddiy hozir mana shu o'zidan ko'rsatib beraman mana. Biznes ekran deymiz-a mana. Alkogol, azart o'yinlari, misol uchun film, musiqa, tabaka, shularga banklar misol uchun bo'lishi mumkin yoki boshqa finansiya tashkilotlari, qurol aslaha himoyalanish emas, qurol aslaha, svinina degan shu harom go'sht mahsulotlari, shu anaqalar kelgan nima deymiz, narkotik mahsulotlari bilan ishlangan kompaniyalarda shu nazar tutilyapti. O'sha kompaniyalarning aksiyalarida savdo qilinmasa joiz deyilgan. Chunki aksiyalarda savdo qilganingizda haqiqiy u ham bir oddiy masalan bozorga tushganingizda pomidor sotib olasiz, bodring sotib olasiz, to'g'rimi? Shu o'shanga o'xshagan bir tovar bu ham. Faqat moliyaviy fond bozoridagi tovar hisoblanadi, instrument hisoblanadi. Oddiy dehqon bozorida masalan instrumenti nima shu kartochka, piyoz, bodringni shu sotib oluvchi kimgadir sotadi yoki dehqondan kimdir sotib olib yana kimgadir sotadi. Misol uchun buni hech qanaqa nojoiz tomoni yo'q. Shuning uchun aksiyalarda ham haqiqatda siz sotib olasiz, aksiyani eski egasidan sotib olasiz va kimgadir sotasiz. Siz ham sotib olganingizda kimdir sotib oladi sizdan. Talab va taklif degan narsa bor. Siz o'zidan o'zi ana yo narsada savdo qilmaysiz, bor narsada haqiqiy instrumentda savdo qilasiz. Masalan, kompaniya, katta kompaniya bor, aksiyasi bor, o'sha aksiyada savdo qilasiz. U ham xuddi bozorga o'xshagan dehqon bozor instrumenti, masalan, o'sha qo'l meva boshqa narsalar bo'lsa, fond bozor instrumentlar shu aksiya, obligatsiya boshqa narsalar, faqat ichida masalan, magazinda ham alkogol sotilsa nojoiz bo'lsa, u magazinni boshqa magazinlar, masalan, non sotishi mumkin, boshqa narsa sotishi mumkin-da. Uni tijoratda nojoiz degan tomoni bo'lmaydi demoqchiman. Bitta anaqasi bilan. Qaysidir tomoni nojoiz bo'lishi mumkin. Masalan, fond bozorida obligatsiyalar, aksiyalarda, boshqalarda savdo qilish nojoiz. Shariatga to'g'ri kelmaydigan aksiyalarda. Lekin standart bo'yicha, AOFI bo'yicha to'g'ri kelinadigan bo'lsa, faoliyati unda bemalol savdo qilsa bo'ladi. Uni bemalol internetdan qidirib ko'rsa ham bo'ladi. Hamma o'zi, masalan, shayx hazratlarini hamma bilsa kerak, ishonsa kerak yozuvlariga bemalol kirib qarab ko'rsa bo'ladi. Ustoz, chiroyli suhbat uchun sizga katta rahmat. Hurmatli ishtirokchilar, endi savol-javob vaqti keldi. Savolingizlar bo'lsa, bemalol Behzod Murodovichga berishingiz mumkin. Bittama-bitta qo'l ko'tarib, savollarni mikrofonni yoqib berishingiz mumkin. Do'stlikni mikrofonda savol bermoqchi bo'lsanglar, qo'lni ko'tarishni yuborsanglar, men mikrofonni yoqib beraman. Bir-birimizga xalaqit bermagan holda, hurmat qilgan holda savollarni eshitib, navbat-navbat beramiz. Kimda qanaqa savol bor? Bemalol uyalmasdan, tortinmasdan savol berishingiz mumkin. Qanaqa kurs haqidami? Xurshid aka, mikrofoningizni yoqib savol berishingiz mumkin. Assalomu alaykum hammaga. Assalomu alaykum. Risk management haqida ozgincha tushuncha bersangiz. Risk management bo'yicha oddiy tushuntirib beraman hozir eng anaqasini detalni tushuntirishga hozir vaqtimiz yetmaydi, shuning uchun так значит
Misol uchun mana mana shu aksiya misolini tushuntirib beraman hisob kitobini. Deylik, 5% risk deyapman, 5% risk deyapman, 5% qarang, 5% risk deyapman. Prebil sotnashenyasi riskga nisbatan prebil sotnashenyasi 1 ga 1.5 deyapman. Endi misol uchun siz tak Tesla aksiyasini sotib olganingizda misol uchun deylik 10 ming dollar plus bor. 10 ming dollar plus bor. 10 ming dollarni siz 2 ming dollarga sotib olishga qurbingiz yetadi. 10 ming dollarni 2 ming dollarga sotib olishga qurbingiz yetadi. To'g'rimi? 5 ga bo'ldik. Chunki masalan deylik, nech pul bo'lishidan qat'iy nazar bitta instrumentga, ya'ni bitta aksiyaga hamma pulingizni vlajit qilish noto'g'ri hisoblanadi, chunki uni o'sishini, o'smasligi 50-50 baribir hech kim bilmaydi. Shuning uchun diversifikatsiya qilishimiz kerak bo'ladi riskga, ya'ni masalan avtomobil sohasi bo'ladigan bo'lsa, energiya 2000 dollar avtomobil sohasiga ketayotgan bo'lsangiz, investitsiya qilayotgan bo'lsangiz, 2000 dollarini energetika sohasiga, neft sohasiga masalan qilishingiz mumkin. Ya'ni 2000 dollarni texnologiya sohasiga, ya'ni 2000 dollarni farmatsevtikaga qilishingiz mumkin yoki shu bio texnologiya sohasiga qilishingiz bo'ladi yoki undan ham qolgan, ya'ni 2000 dollarni masalan boshqa sohaga qilsangiz bo'ladi. Xullas, birinchi o'rinda shunaqa diversifikatsiya bo'lishi kerak, obязательно. Ikkinchi o'rinda shu siz 2000 dollar olayotgan, 2000 dollar ajratgan pulingizni, mana shu avtomobil sohasiga ajratgan 2000 dollar pulingizni deylik 2000 dollardan 5% dan ko'p bo'lishi kerak emas riskingiz. Deylik, mana shu aksiyamizda hisoblaymiz. Masalan, 37 dollar bo'ladigan bo'lsa, 37 dollar bo'ladigan bo'lsa, 2000 ni bo'lamiz 37 ga. Oddiy matematika, qiyin emas. 54 ta dona aksiya dot. Endi siz 54 ta dona aksiya ola olmaysiz, sababi 54 ta aksiyangiz bunda qimmat bo'lib ketadi. Mana qarang. 54 ta aksiyangiz 2000 ni, masalan, 37 ga bo'ladigan bo'lsangiz, 5% 100 dollar bo'lar ekan, 100 dollaringizni bo'lamiz. Ikkita dona aksiya olsangiz bo'lar ekan siz. Masalan, mana 5% olamiz, 2000 dollarni 5% risk qiling, maksimum 2000 dollarni ko'paytiramiz 5%, 100 dollar bo'ldi. 100 dollaringizni, 100 dollarni bo'lamiz, risk qancha chiqyapti? 37 dollarmi? 37 dollar chiqyapti. Masalan, mana shu ekranni ham bo'lsa, Tesla'ga 37 dollar riskimiz bo'ldi. To'g'ri 45%. Buni bo'lamiz, 100 dollarni riskimizni bo'lamiz 37 dollarga. Ikkita dona, 2.5 ta olsangiz, 2.5 ta olmaysiz, 2 ta dona olsangiz bo'lar ekan. Ya'ni kakras shu 2000 dollaringizga to'g'ri kelyapti hozirgi kunda. Shunda sizni foyda olishingiz, foyda olish, zarar qilishingiz 37 dollar bo'ldi. Foyda olishingiz deylik, tak, 2 ta dona aksiya ko'paytiramiz 59 ga. Masalan, 1.5 sotishingiz 118 dollar. Tushunarli. Shunda siz zarar qilganingizda общий 100 dollar risk qilyapsiz, foyda qilganingizda 1 ga 1.5 sotishingiz ham 150 dollar foyda topsangiz bo'ladi. Ya'ni 1 ga 200 dollar foyda qilasiz degan. Agar 1 ga 1.5, 1 ga 2 sotishingiz yuradigan bo'lsa. Endi bu yerda 118 chiqayotgan sababi, 118 chiqayotgan sababi o'zi aslida 100 dollarni bo'ladigan bo'lsa, 37 ga 207 chiqyapti, men 2 oldim. O'shancha shunaqa chiqyapti. Tushundingizmi? 118 chiqyapti. 2 ko'paytiramiz 37. 74 dollar risk qilyapsiz, 2 ko'paytiramiz 59 misol uchun. 118 dollar foyda ko'ryapsiz. Tushundingizmi? 70 dollar risk qilyapsiz, 118 dollar minimum foyda ko'ryapsiz. Mana mana shu risk prebil sotnashenyasi hisoblanadi. Ya'ni 2000 dollar pulingiz bor, 5 ga bo'lib yubordingiz. Yana bir qaytaraman, 5% ni risk qilamiz shu pulni, 5% ni ko'p emas, 100 dollardan risk chegaramiz, mana shu 2000 dollar sotganimizga 100 dollar risk qilishimizga haqqimiz bor, faqatgina 100 dollarni bo'lamiz 33 ga qilsak kalitsiya chiqib keladi masalan. Men o'qituvchini qilaman. Xo'p. Mana takrorladik. Stop loss qo'ydik. 38 dollar, 38 bo'ldi.
1-2 soatni shunday bo'ladigan bo'lsa, 77 dollar bo'ldi. 1-ga 1,5 bo'ladigan bo'lsa, mana 1-ga 1,5 bo'ladigan bo'lsa 58 dollar bo'ldi. Ya'ni 100 bo'lamizni 38 ga 206. Endi ikkita olamiz. İkita olamiz. İkita Tesla aksiyasini olamiz. Zarar qilsangiz shunda 76 dollar zarar qilasiz. 100 dollar emas. Maksimumimiz 100 dollar edi. 76 dollar. Foyda qilsangiz shunda 58 dollar. 116 dollar foyda qilasiz. Minimum. Tushundingiz? Evet, tushundim. Shunaqa. Xullas, общий pulingizni diversifikatsiya qilasiz. Uni diversifikatsiya qilib, qaysidir sektorda sotib olmoqchi bo'lgan aksiyangizni 5%dan ko'p foyda zarar risk qilmang demoqchiman. 5%dan ko'p. Tushundingiz? 2000 dollar. U sizning 10 ming dollaringizni 0,1%ga to'g'ri kelyapti, 1%ga to'g'ri kelyapti. Mana shunda 100 dollaringiz bo'ladigan bo'lsa, agar 10 ming dollar pulingiz bo'ladigan bo'lsa, ko'paytiramiz. Bir foizga to'g'ri keladi. Shunda siz bitta sdelkangizga общий depozitingizdan 1% risk olgan bo'lasiz. Shunaqa. Oddiy tilda aytganda shunaqa. Javob uchun katta rahmat. Xo'p. Yana kimda qanaqa savollar bor? Bemalol berishingiz mumkin. Husniddin aka, mikrofoningiz yoqishingiz mumkin. Tez-tez qisqaroq savollarni berib javob olishga harakat qilaman. Assalomu alaykum ustoz, yaxshimisiz? Menda ikkita savolim bor edi. Birinchisi, money management haqida bir ma'lumot bersangiz. Ikkinchi savolim, mana shu Tesla'ni ham boshida aksiyalar arzonroq bo'lgan. Keyin mana shunga kelib ko'tarilib ketdi-da. Xuddi mana shunday kompaniyalarni hozirgi kunda qanaqa aniqlab olsa bo'ladi? Shu haqida ma'lumot bersangiz. Qayerdan olsa bo'ladi shunday ma'lumotlarni? To'g'risini aytaman, siz so'rayotgan savollaringizga bir kamida yarim soat, bir soat javob berish kerak. Bunga unaqa vaqtimiz yetmaydi. Lekin screener bor. Siz aytayotgan eng yaxshi kompaniyalarni aytmoqchisizki, endi o'sayotgan kompaniyalarni bilish uchun bu juda ham qiyin narsa, juda ham qiyin. Misol uchun aytayotganim, siz bittada o'tirib shuni qarab chiqib keta olmaysiz. Uni fundamental o'rganishingiz kerak bo'ladi. Korxonani ichiga kirishingiz kerak bo'ladi. Qanaqa u korxona, misol uchun atchotlari qanaqa chiqyapti, misol uchunda, masalan, finansiy holatini ko'rishingiz kerak bo'ladi. Unga qanaqa prognoz, hammasini hisob kitob qilishingiz kerak bo'ladi bu narsada uzoq muddatda ishlash uchun. Endi misol uchun yoki ikkinchi yo'li bor, misol uchun texnik qarasangiz bo'ladi. Texnika bo'yicha qarasangiz bo'ladi misol uchunda, qanaqa holatda turibdi, qatgacha o'sishi mumkin misol uchun uzoq muddat davomida. Hatto qisqacha qilib aytganda siz savolingizga uni endi alohida bir anaqa qilib tushuntirib beraman, xudo xohlasa bir tema qilib. Umumiy kattaroq mavzu. Ha, katta mavzu juda ham bog'liq, screeningga bog'liq bu narsa, aksiyalarni topish mavzusi. Так, money management deganimiz endi bu pulingizni qanaqa qilib taqsimlash, pulni boshqarish. Hozir aytib o'tdim, diversifikatsiya qilishingiz kerak dedim. Pulingizni bitta aktivga 100% pul ishlatilmaydi, kamida 5 ga bo'linadi, kamida 5 ga bo'linadi. Вот shu narsa money managementda qisqa chiqib aytganda shunga to'g'ri keladi. Misol uchun 1000 dollar pulingiz bo'lsa ham, siz 1000 dollarga yaxshi katta foyda olaman shunga degan o'y xayol bilan investitsiya qilish noto'g'ri. Uni bilmaysiz, u kompaniya balki qanaqadir sanksiyaga tushib qolishi mumkin, fundamental tomondan nimadir bo'lib qolishi mumkin. Yoki xudo asrasin, qanaqadir mana Ukrainaga o'xshagan qaysidir davlat bilan urush boshlanib ketib qolishi mumkin, to'g'rimi? Xitoy, Tayvan o'rtasida bundan-bundan o'tib ketib qolishi mumkin, bilmaymiz-da. O'shanda siz pulingizni 100% bitta sohaga tiqib qo'ygan sohangiz faqat pastga tushib ketishi mumkin.
bo'lishi mumkin, masalan, zdravoxranenie o'tishi mumkin, yoki qazdir kerakli, ya'ni nima deydi, xizmat ko'rsatish sohasi ko'tarilib ketishi mumkin o'sha paytda, mana pandemiya paytida bo'ldi-ku, xizmat ko'rsatish sohasi zdravoxranenie ko'tarilib ketdi, masalan, Moderna aksiyalari qanaqa ko'tarilib ketib qoldi. Ha, boshqa sohalar tushib ketib qoldi aksiyalar. Texnika, texnologiyani qarang. O'shaning uchun money managementga amal qilish kerak, pulni yaxshi taqsimlash kerak bo'ladi, bo'lish kerak bo'ladi, diversifikatsiya qilish kerak bo'ladi. Endi screeningga kelanadigan bo'lsak, bu katta mavzu, endi hozir tushuntirib bera olmayman bu narsani, lekin kurslarda ko'rsatiladi hammasi screenerlarni qanaqa nima qatdan ko'riladi. Faqat bitta misol uchun aksiyani ko'radigan bo'lsak, uni faqat fundamental tomoniga emas, texnik tomoniga ham qaraladi, chunki biz uzoq muddat savdo qilmaymiz, qisqa muddat kunlikdan boshlanadi va o'rta muddatgacha savdo qilamiz. Ya'ni boshqacha tilda aytganda, masalan, deylik, mana mana shu rost tushimiz, padeniyada sotamiz. Yana qayilish boshlanganda ham sotib olamiz demoqchiman. Mana hozir downtrend ketdi, ko'rasizmi, qizil. Downtrend ketdi. Qachon uptrend o'tishi mumkin? Mana endi harakat quvvatda o'tishga, o'tish harakat quvvatda. Hali o'tmadi lekin. Aksiyalarni ko'p ko'rishimiz mumkin. Masalan, energetika sohasidan kuzatib turgan aksiyalarimdan bittasi, masalan, mana qarang, uptrend bo'ldi, pastga tushdi, yana downtrend bo'ldi, yana uptrend boshlanyapti. To'g'ri? Aytmoqchi bo'lganim, masalan, screening qilganimizda texnik holatiga ham e'tibor beramiz aksiyalarni demoqchiman. Chunki biz uzoq muddat savdo qilmaymiz, ani 1 yil, 2 yillab deb savdo qilmaymiz. Unaqa kutganimizda farqi yo'q edi bizga bu trendda. Biz biznes uchun pul tikardik. Biznes uchun masalan bu sohani ishonamiz, shu ko'tariladi narxi. Shunga pul tikib qo'ygan bo'lardik, masalan. Biz ko'proq trading yo'nalishi bo'lgan uchun o'shaning uchun texnikaga obligatsiyani qaraymiz. Texnik holatiga, grafikka qaraymiz, nima deyapti, qatgacha yurishi mumkin, nima qilishi mumkin degan masala bo'ladi. Katta rahmat. Rahmat. Savollarga javob berganingiz uchun. Xo'p, Zulayho Yusupovaga bersak, o'quvchilarning savollariga kimda qanaqa savollar bo'lsa, bemalol berishlaringiz mumkin. Hammaga rahmat. Bo'lmasa, menga savollar bo'lmasa, men chiqib ketaman. Hammaga rahmat. Rahmat. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Bizot Murodovich, rahmat kattakon. Vaqtingiz ajratganingiz uchun juda ham foydali bugun bilim oldik. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hurmatli ishtirokchilar, bo'lmasa yana suhbatimizni davom ettiramiz. Ayrim insonlar bu sohani juda bir qiyin soha deb tushunishadi-da, lekin bu kasb bu darajada mukammal emas. Traderlik va investorlik kasbi juda ham bir qiziq kasb. Ko'p daromad olib keluvchi va shu bilan bir qatorda jiddiy yondashuv talab qiluvchi kasbdir. Bu yerda psixologiya, money management, mana hozir ishtirokchilarimizdan birlari eslatib o'tganlaridek, ya'ni pul boshqaruvi demoqchiman-da, risk management, demak, risklarni boshqaruvi va albatta juda ham inson o'ziga bo'lgan katta intizom talab qilinadi. Mana shu faktorlar hammasi omadli professional treyderlarni trading sohasida quroli hisoblanadi. Hurmatli ishtirokchilar, bu kasbni o'rganish uchun siz har doim professional treyderlardan o'rganishga harakat qilishingizni biz maslahat beramiz. Smart Invest treyderlari yillar davomida bosib o'tgan yo'llari, yillar davomida to'plagan tajribalari, keyin treyderlardan siz 2 oy davomida o'sha hamma kerakli bo'lgan sir-sinoatlarni hammasini o'zlashtirib olish imkoniga ega bo'lasiz. Chunki biz bu to'g'risida juda ham ko'p gapiramiz-da, treyderi treyderdan farqi bor deb. Misol uchun men o'zim shu Smart Invest asoschisiman. Mana Jamshitam o'zlari biladilar, bizaga haftada bir marta treyder murojaat qiladi. Opa, sizlarda men shu treyderlik qilmoqchi edim, yo bo'lmasa ustozlik qilmoqchi edim, shunga nima deysiz deb. Keyin biz o'zimizga aytamiz, shu bizada как минимум
Traderlik sohasida 6 yil, 7 yil kamida shu bozorni ko'rib, past balalarni ko'rgan traderni biz trader deb hisoblaymiz. Keyin ularni shotlarini ko'rishni biz anaqa qilamiz ko'pincha. Shuning uchun hozir Smart Investega ikkala tradermiz ham juda ham katta tajribaga ega bo'lgan traderlar. Sizlar o'sha ularni yillar davomida bosib o'tgan nima deydi anaqasini tajribasini ikki oyda o'zlashtirishingiz mumkin. Endi agar savollar bo'lsa, bemalol yana bizaga kurslarimiz to'g'risida savol bo'ladimi yo bo'lmasa treyderlik, investorlikka oid savollaringiz bo'lsa, berib o'tishingiz mumkin. Marhamat. Mana endi yana va nihoyat bonuslar vaqti ham yetib keldi. Azizlarim, Ramazon oyi munosabati bilan Smart Invest bu galgi professional kurslarga katta chegirmalar qilgan. Uzr, sal tomog'im bo'g'ilib yo'talib turibman, shamollaganman. Katta chegirmalar qilganmiz. Professional kurslarimizda 1 million 400 minggacha chegirmalar bor. Asosiy o'zini narxidan. Bonuslarimiz ham bor. Bonuslarimiz esa professional traderlik kursini xarid qilgan har bir o'quvchiga qiymati 3 millionga teng bo'lgan foundation kursini Smart Invest sovg'a sifatida bepul taqdim etadi sizlarga. Eng muhimi, agar bizada mana Smart Investda o'qiydigan o'quvchilarimiz bo'lsa, yuqorida aytib o'tganimizdek, siz ham shaxsiy hisobingizda amaliyot davrida trader bilan barobarga brokerdan hisob ochib, fond bozoriga kirib savdo qilish imkoniga ega bo'lasiz. Ya'ni o'sha siz o'rgangan traderdan o'rgangan strategiyani amaliyot vaqtida siz qo'llab ko'rasiz, testdan o'tkazasiz va sizga kelayotgan foydani yo bo'lmasa zararni ko'rib, yanada o'zingizda tajriba orttirib, keyinchalik professional trader bo'lishga yaxshi imkon tug'iladi. Jamshid bo'lmasa, o'sha vaqtdan bo'lib qopti, sekin yakunlashga harakat ko'ramiz. Xo'p. Kurslar to'g'risida bugungi Bekzod Murodovich kurslar fond bozorida o'sha halol aksiyalar bilan ishlash bo'yicha agar ma'lumotlar kerak bo'lsa, bizga murojaat qilishingiz mumkin. Ma'lumotlar uchun kurslarimizga yozilish uchun bizni ijtimoiy tarmoqlarimizda murojaat qilishingiz mumkin yo bo'lmasa Instagram orqali direkt, ya'ni Smart Invest US Instagramiga ham yozishingiz mumkin. Telegram kanalimizda administratorlarimiz bor, call centerda qizlarimiz bor, ular ham ma'lumot berishadi. Barchangizga Smart Invest jamoasi omad tilaydi va traderlik kasbi sizga katta muvaffaqiyatlar olib kelsin. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi ochiq darslarimizda uchrashguncha xayr. Katta rahmat. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Mana shu Zulayxo opa ochiq darsni o'tkazib berganlaringiz uchun katta rahmat. Xudo xolasa, tez kunlarda yana bir keyingi kursimiz boshlanishi bilan mana shunaqa webinarlarni tashkillashtirib turamiz. Xudo xolasa. Hammaga katta rahmat. Rahmat. Salomat bo'linglar.